Bugün Sigma'da noadati mavzu bo'ladi bizda. Unaqa mavzu. Litseyda o'qiganimizda Zara u normalina anu anaqa narsa edi. Zara desa Zara mi? Deyu haqiqatda Zara mi derdi? De rostdan. Bu old money o'zi nima degan savol bor-da menda masalan. Qimmat bo'lmasa ham, lekin yaxshi ko'rinish uchun nima qilish kerak O'zbekistonda? Hozirgi Xitoy padelga qo'yotgani hozir originaldan ham yaxshiroq qotdi. Da. Qanaqasi ko'p. Podkastimiz takoy razagrevdan boshladik. Hammaga salom. Shunaqa voqea bo'ldi. Demak, Quvonch Malik, Malik Quvonch, Sindikat. Seven Quvonch. Sindikat degan nickname ostida Instagramda blogini yuritadi. Birdaniga super tez ko'tarilib ketgan. Jamjali emas endi. Super tez ko'tarilib ketgan bloger, chunki вообще Malik bilan bitta litseyda o'qiganmiz. Kстати, да. Litseyda hali tanishdik. Mandan bir guruh kattaroq. Bitta kurs katta edi. Bitta kurs katta edi. Keyin Amerika ketib qoldi, adashmasam. Yo'q, Dubayga ketib qoldi. Institutga kirishim kerak edi. Specialistga kirmasdan, inglizni special topshirmasdan Dubayga ketaverganman. Va biz bugun Sigma'da noodatiy mavzu bo'ladi bizda, chunki biz stil haqida gaplashamiz. Ya'ni kiyinish odati va bizning mentalitet qanaqa qilib brendlar va qanaqa qilib bizning mentalitetimiz masalan, odamlar bemalol kiyinishiga ba'zi bir paytlarda ta'sir qilishi mumkinligi haqida gaplashamiz. Quvonch o'zi yaqinda mana Sigma podkasti oborishni boshlaganda bitta mavzuni ko'taruvdi. Podkastga chiqishimdan oldin yaxshiroq kiyinmoqchiman. Qatta kiyinsam bo'ladi. O'zi qanaqa kiyinish kerak? O'zi qanaqa qilib kiyinish kerak degan savol berdi. O'sha payt men o'ylanib qoldim. Menga bunaqa savol berishsa, so'z bilan qanaqa qilib tushuntirib bergan bo'lardim. Chunki men bu narsani sezaman. Ya'ni men kimgadir tushuntirib bera olmasam ham, o'zim qanaqa sezsam, mana men bunaqa kiyinish yaxshi bo'ladi, anaqa kiyinsam ham yaxshi bo'ladi. Men bu narsa ikkita mana narsa bir-biriga to'g'ri keladi deb qanaqadir ichki sezgirligim bor. Lekin tushuntirib bera olmayman. Odamlarga. To'g'ri. Ma'muni kelsang, ma'muniqi bo'ladi, yaxshi bo'ladi deb stilistlarga o'xshab tushuntirib bera olmayman. Birinchi bo'lib, intuitsiyam bor. Birinchi bunaqana savol berilganda, birinchi bu savol qaytarib sizga beriladi. Qayaqshi kiyinish qanaqa kiyinsa bo'ladi? Siz odamga qanaqa qilib o'zingizni ko'rsatmoqchisiz? Mana qarang, men sizga osonroq qilib beraman bu savolni. Kiyinayotganda odam har xil xarakteristika va har xil anaqa nima desam ekan, azgincha uzr Урушча арастырып гапрама, мен осы. Бемалов. А бемалов? Ну вот, ребят, смотрите. Хар өзі кинеші, өзінің хар хил миссиясы бар да. Мен мысалы үшін, бірінші оддий кинеш, мысалы үшін, плюс көплігі. Шуна кинтереш, чүнки бу деген бу уже люксовый сегментлі, қанақтар логотиптан білуш үшін, чтоб у вас много как бы денег и қанақтар. Соғатыз болуш мүмкін қанақтар, выше среднего. Қанақтар жүдем qimmat brendli narsalar yoki просто juda ham vкусi zo'r haqida bildirmoqchi bo'lsa, bu yerda svetda kombinatsiya ketadi bu yerda. Ya'ni ranglarni moslash. Da, bir xilla mana shunaqa odamlar ko'pincha bizlarda mana shunaqa xato qilishadi. Bir xilla misol uchun brendli narsalarni ustiga kiyib tashlaydi, xalq narsalarni olib tashlaydi, qimmat narsa ko'rinib turibdi qimmat, lekin ko'rinib turibdiki, vкусi yo'q baribir, odamni vкусi yo'q. Bu degani, to'y shunday ko'pincha odam o'ylaydiki, pul bilan stilni sotib olish mumkin deb. Va именно mana shu narsa ham anaqa bor-da, nima edi, titada bor. Deyngami stilni ko'pishdi, vкусni ko'pishdi. Bir marta esimda bor, qaysidir to'yga qaysidir ashulachi kelgandi. Sahnaga chiqyapti. Bitta emas, ko'p o'zi. Yo'q, mana shu esimda qolgan, chunki yondan o'tib ketgandi sahna chiqishdan oldin. Boshdan oxirgacha Louis Vuitton bo'lib yotdi. Haligi LV logotipi boshdan boshlab, kallasidan boshlab oyog'igacha bordi. Haligi to'planib yotibdi LV logotiplari va anaqa yuradigan paket. Bu matak bunaqa san uje overhype da bu too much, to есть bu vкус anaqa, lekin pul borligini va ajratib turish uchun ham qilishadi. Lekin to'g'ri, bizani misol uchun nima desam ekan, bizani yulduzlarimiz shunaqa deyiladimi, to'g'ri? Yulduzlar mana shunaqa narsa kiyimlarni ishlatishligi mumkin. Nimaga? Chunki rostdan ajralib turishligi uchun. Rostdan bu special shunaqa qilishligi ham mumkin. Hajmga stilistligi bor. Logomaniya degan narsa bor-a. Haligi masalan, agarda odam qimmat kiyinayotganligini bildirmoqchi bo'lsa,
hamma narsasida, hamma kiyim elementlarida, krossovkasida, shimida, futbolkasida, jaketida, hamma narsada katta-katta qilib logotip qo'yilgan. Gucci, Dior, tam nimadir, nimadir, hammasida logotip bordi. Boshdan oyog'igacha logotip bo'lib yotibdi va bu logomaniya deyiladi va o'sha payt bu odam shunchaki puli borligini ko'rsatmoqchi ekanligi sezilib ketadi. Bu odamning pozitsiyasi-da bu. Misol uchun sizga shu misol uchun xuddi mana shu logomaniya degan narsa rostda haqiqatda bor. Haqiqatda bor. Misol uchun bitta misol uchun masalan bitta misol keltirishim mumkin. Zara'ni pozitsiyasini bilamiz. Mass market ha bashdi butun odamlarni kiyintiradi-da. Louis Vuitton, Gucci misol uchun luksus segmentdan qanaqadir trend chiqarsa, misol uchun deylik Gucci misol uchun GG Supreme degan anaqasi bor, firkasi bor, GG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 G bo'lib ketgan. Shu narsani chiqqazadi-da, i qo'sha narsa moda bo'lib chiqib ketgandan keyin Zara, Eva, Bershka umuman boshqa как бы среднее население uchun brendlar mana shu trendni olib, o'rniga xuddi shunaqa chiqazadi. Xo'sh, ikkita narsa, ikkita bir xil narsa, deylik oddiy no name brand, xuddi shu narsa-da, silhuet, model. Gucci-ni ham xuddi shu narsa, lekin u xuddi bir xil narsa, lekin unda logotipi bor. $50 va $1,500. No, odamlar o'sha logomaniya shunda oladi. Nimaga? Chunki o'sha yerda qanaqadir logotipi bor, shu Gucci-ligini bilmayman, imini bildirib berish uchun. Va odamlar o'sha narsani oladi logomaniya uchun, o'tdi dar kostyum uchun ham emas. Bunaqa lyuks bo'lmaydi, har doim kostyum narsa chiqazmaydi. Shu narsani olish uchun chiz logotip bo'lish uchun kiyib o'zingizni asobiyni odam his qilasiz. Va mana mana shu yerda bitta xulosa ekyapmiz. Odamlar o'ylaydiki, yaxshi kiyinish bu qimmat kiyinish deb o'ylashadi. Aslida ko'pincha masalan qimmat kiyinganlar ham yomon kiyingan bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa, chunki birinchidan uni qimmat narsa olishdan oldin va albatta Lubovda bu chekda o'zini konsultantlari bo'ladi, stilistlari bo'ladi, lekin menimcha hamma konsultant ham tushunmasligi ham mumkin, lekin men nima maslahat bergan bo'lardim. Magazin butikka borib olsangiz, xo'p, shunaqa butikka borayotgan ekansiz, siz o'zingizga ko'p anaqa nima desam, o'zingizga ruxsat bera olasiz shunaqa segmentdan brendni kiyinishga borganingizdan keyin, lekin birinchi bo'lib o'zingizda hatto bazaviy ilmingiz bo'lishi kerak. Buni nima haqida gapiraman? Ranglar kombinatsiyasi haqida, boshqa narsa turib. Bugun shu bazaviy ilmlar haqida gaplashmoqchimiz. O'sha oddiy narsa, misol uchun ko'k bilan seriy yarashadi, bejiy bilan yashil, hakim shunaqa narsani bilishingiz kerak. Agar bilmasangiz, sizni o'tganingizni navbat xunob qilib qo'yishim mumkin. Shunaqa kiyinib qo'yishingiz mumkinki, $5,000 ishlatib qo'yib ko'chaga chiqqaningizdan keyin o'sha 5000 emas, mana 500 yillik, $400 kiyingan odam sizdan ancha chiroyliroq ko'rinadi. Ha, nega Malik bu narsa haqida fikr bildira oladi va qanaqadir tushuncha bera oladi? Chunki Malik shu Dubayda yashagan paytida juda ham ko'plab brendlarni do'konlarida ishlagan, to'g'rimi? Da. Qaysi-qaysilarda? Birinchi bo'lib men o'zi skate shopda ishlaganman. Skate shop ishlaganimdan keyin birinchi bo'lib keyin ya'ni skate sotadigan do'kon. Skate sotadigan. Sotadigan. Skate sotadigan. Ya qildiragingiz ham. Ish bilsak. Skate shop ishlaganimda o'ta multi brand bo'lgan, ulichnaya street kultura bo'lgan. O'shandan keyin sotuvchi bo'lganimdan keyin konsult bo'lganimda meni bitta HR siz ko'ziga tushib qolgan, o'shandan keyin McQueen, Alexander McQueen'ni HR bo'lgan, kezib qolib predlagat qilgan. Shundan keyin o'shandan boshlanib Alexander McQueen'da men konsultant bo'lib ishlaganman, stilist bo'lib 3 yil ishlagandan keyin Givenchy'ga, Givenchy'dan keyin ikkita variant bo'lgan, keyin Gucci yoki Louis Vuitton, Louis Vuitton'ni birinchi ishlaganman. Вот. McQueen'da yana merchandiser bo'lib ishlaganman siz bo'lib. Va o'sha ishlayotgan paytim o'zimni blogim bo'lgan. U payt anaqa reels anaqa sessiya anaqalar bo'lmagan. Algoritm bo'lmagan u payt, faqat rasmda lookli chiqib. Ha, Instagramda bo'lgan. O'sha paytda. O'shani payt qilganmiz, o'sha paytda уже boshqa brendlar hammani sponsorit qilgan. McQueen, keyin Fashion Nova degan brend bo'lgan. Hozir faqat replan anaqa qilishadi. O'sha O'zbekiston bo'yicha imini birinchi bo'lib Fashion Nova sponsor qilgan va oxirgisi o'zim bo'lganman. Birinchi va oxirgisi bo'lgan. Va menimcha massani yo'q, massada yo'q. Massani sponsor qilishmaydi. Вот. В общем, shunaqa. Ha, xullas Malik tajribasi bor. Sharqshunoslik litseyini bitirib. Esilami, chiqayotgan hakasi har xil krossovka kiyib yurardim. Malik litseyda juda ham ajralib turardi. Rostdan litseyda o'qigan paytimizda ham qanaqadir faqat x harf bilan emas. Ajralib turishim. Ha. Anaqa juda ham haligi o'zgacha outfitlarni kiyib yurardi. U paytda masalan O'zbekistonda yaxshi kiyinish o'zi qiyin bo'lgan, chunki narsani o'zi topish qiyin bo'lgan. Narsani o'zini topish qiyin bo'lgan. Ha, masalan
ya'ni mega plantga boradimi odam, qayerga boradimi, o'tdi hamma yerda masalan bitta narsa olsangiz, turetskiy narsalar bo'lardi asosan. Bitta narsani olib qo'ysiz, ikkinchi narsani o'sha odamni ko'rish, uchinchi odamni hatto ko'rardingizda. Mana shunaqa edi, mana qak monopoliyaga o'xshagan narsa. Hattoki zari mana hozir oddiy hol bo'lib qolgan, chunki Toshkent City'da bor, bemalol borib hamma narsasini olsa bo'ladi. U paytda litseyda o'qiganimizda zari u normalni anu anaqa narsa edi. Zara, zara mi deydi? Hatto zara mi deydi? Rostdan. Ana onlayn zakaz qilishga unaqa narsa yo'q edi. Ana agar qarindoshingiz bu Yevropa, Amerika turgan bo'lsa, bo'ldi dedi. Bu vau! Bo'ldi. Siz bukim yubormasa, odamlar buyurtma berishi bilmasdi. Juda ham qiyin. Biz ko'rishni kurtkan normalisini topish ham qiyin bo'lgan payt. Agar buyurtma berilsa ham, ya'ni chetdan olib kelib berishsa ham, dostavkasi juda ham qimmatga tushib ketardi. O'shanga logistika unaqa kuchli rivojlanmagandi u payt, masalan, misol uchun. Payt kichkim olmasdi, hech qanaqa unaqa narsalarni. Aeroportdan bukim bermasa, yagona bitta shans yaxshi kiyim olish uchun, agarda chetga ota-onangiz bilan chiqib ketsangiz, o'shitda borib iloji boricha hamma yo'talanganini qilib rostdan shunchalar ham krossovkalarni hamma kiyimlar qadriga rostdan yetardi, chunki bunaqa narsani juda ham o'sha payt высокий krossovkalar почти yo'q edi. Qiyin edi, Данки o'sha payt Данк bor. Supralar borardi o'sha payt, juda ham qiyin edi. Agar bizlar Supra anu mana lakirovni высокий krossovka. Mana mana bu oyoq bo'lsa, mamtigacha krossovka bo'ladi. Anaqa lipuchkali. O'sha payt moda bo'ldi. Shuni Justin Bieber shuni chiqqan o'sha kiyib yurdi. O'shandan keyin hay bo'lib ketdi. Men eshitmasdim, bu eshitardi lekin uni. Bizda bunaqa istoriyalardan ko'ra men eslab qo'ygan yagona narsa bu uski shimlar va har safar shim olib turib, uski shimlar chiqqanda keyin unaqa narsa boshlandi. Klassik shim olishadida, chevarga borib turib, mayda yonini, oyog'ini tagini uski qilib berdi. Butun bir 30 ta bo'lib hozir chevarda turganini ko'rgandim. Mana keyin uski shim, makasinka, pespaypoq, ko'ylak mana bu yog'igacha ochilgan. Bizda moda shu, sizlarga aloqasi yo'q bo'lsa kerak buni. Biz manda litseyda bitta voqea bo'lgan, haliga chet el kontentini iste'mol qilganim uchun litseyda chet elda qanaqa trend kiyim bo'yicha ketayotganini sezib turardim va litsey paytida shimimni tegdimda qaytirib qo'yardimda. U payt naq qilmasdi hech kim, qaytirmasdi. Noski ham yo'liga ko'rinib turardida. Unaq kiymas hech kim, litsey o'zida ustidan kulishardi. Paypoq kiymaysanmi, nima? Kalta shim kiyib olgansan, kulishardi. 2 yil o'tdi, hamma o'shunaqa o'tib ketdi. Mana shunaqa, ana qaytirib qo'ysam, nima yer chopganmisan, nima ish qildingmi, nima unaqa hozir kirib qo'yganmisan? Suv kechib kelyapsanmi, yoki suv qo'yasanmi? Lekin ko'rasizmi, hozir gapirgan gap 2 yildan keyin, lekin hamma o'sha narsani kiyib yuribdi. Ko'rasizmi, moda narsa, mana shunaqa narsaki, bu narsani baribir to'xtatib bo'lmaydi-da. Rasota, lekin hamma boshda qanaqadir non-ananaviy, mana shunaqa gapiraman, non-ananaviy narsani odam ko'rganda boshda hamma gapiradi, absurd qiladi, ana qiladi, kuladi, lekin bari o'zi kiyib beradi. Mana shunaqa narsa bo'lmoqda. Shunchalar lekin ko'pincha odamlar ham bittasi kiydimi, ikkinchisi kiydimi, uchinchisi kiydimi, to'rtinchisi shu absurd qilayotgan o'ziga yoqqan bo'lsa ham boshqa absurd qilsa, o'shani ham gapirish kerak va biz aytamiz. Bu narsani print qilish bizda mana shunaqa narsa borda. Kiydimi, boshqalardan ajraldimi ozgincha bo'ldi. Hamma gapirish kerak mana shu narsani. Shuning uchun ham har doim bizda выбор bo'layotganda qanaqadan ajralib turaman yoki mana shu narsa kiyaman deganda baribir birinchi xayolingizga nima keladi? Sizni xohishingiz turibdi, yoki bo'pti olaman deganda nima qotib bitta barer turibdi-da? Odamlar nima deydi? Man bo'lma deydi, o'qishda anaqa nima deydi, mahalla nima, qanaqa yuraman, odamlar kuladi-yu. Ko'rasizmi, o'zingizni выбориңizni, o'zingizni odamlarni mininasi deb o'zingizni выбориңizni to'xtatib qo'yasiz. Hatto bizlar nima jinoyat ham qilganingiz yo'q. Hatto bizlar nima haqida gapiramiz? Biz krossovka yoki oddiy shim haqida gapiramiz-da. U ham qanaqadir anu ja tor yoki anaqa uyatsiz shim emas, anaqa jincha shim emas, teshik shim emas, prosto men masalan Mamutgacha beldan sal ballaroq bo'lgan shimlarni kiyib yurardim 3-4 yil oldin. Bunda chetidan anaqalar tortib qo'yadigan narsasi ham bor haligi. Remenni o'rniga, kamar o'rniga shimni o'z nomiga taqib qo'yadigan narsasi bor. O'sha 4-5 yil oldin taqib yurar, kiyib yurardim o'shani. Odamlar ko'zi juda ham tashlanardi chunki baland turardi. Va ba'zilarga yoqardi, ba'zilarga yoqmasdi, ba'zilar kulardi. O'shanga ikki xil holatda o'zimni his qilishni boshlaganmanda. Bir xilda kiyuraman, o'zimga yoqot deb kiyurardim. Bir xilda odamlar yana qarashni boshlaydi, kiyim kelmayapti deb kiymasdim.
Bunaqa bitta istoriya bizda Air Max to'g'ri talaffuz qilgan bo'lsam, Nike Air Max ning krossovkalari o'sha aytganda masalan, oyog'ingiz bo'yicha mishmarga biz hamma kulgan bo'lsa, birinchi Air Max kiygan odamni ustidan butun maktab kulgan edi. Air Max 90, Air Max 90 modeli runner deb aytadilar. Menimcha agar Salatovi haqida gaplamayotgan bo'lsangiz, o'sha Salatovi eng ko'p tarqalgan, lekin o'sha Air Max krossovkalar bizga men 2016mi 15-ta kirib 14 2015 bo'lgan. Unda bizda o'sha birinchi marta kimdir kelib kelganmiz, maktabimizni ko'rganmiz. Kuludi odam, nima kiyogansan, taq modelda o'tirib. Keyin nechidir qanchadir unda tutib, butun biz tuman Air Max edim. Ikki universal edi. Ano sportivni kiyimlar ham, klassika bilan ham shunaqa Air Max o'sha birinchi chiqqan, silva chiqqanda qizil qizil chiqqan, qizil oq chiqqan, qora ko'k ko'k oq chiqqan, keyin salatovi chiqqan, yedavi salatovi moda bo'lgan 2015-yilda. Shu kulganmi odamlar? Odamlar kulgan. Qo'yib Nike bo'lib turdi, lekin kuladi. Ko'rasizmi, mashda, mash Viberda ham mana shunaqa, bar yoqtirishadi, lekin yoqtirsa ham birinchi afsus qiladi kimdir ham, keyin bar print qilishdi bu narsani. Palm Angels degan brand borda. Eshitiladi xolos. Palm Angels degan brand borda, i shunda gapi bor. Vначале будет смеяться, но потом будет обсуждать, и lekin потом будет восхищаться. Tarjima qil. Boshda muhokama qilish, kulishadi, muhokama qilishadi, keyin havas qilishadi. Havas qilishadi. Keyin o'sha mana shu brand gap, to'g'ri gap gapirilganda. Lekin bu yerda bilasizmi, bu yerda hozir gap nimada? Men barincha bu odam Lubobda odam bir o'zi uchun bilib qo'ygan xolayman. Bu gap bu ana qilib hamma kiyadi, unaqa narsa emas. Birinchi siz vibr qo'yotganingizda o'zingiz uchun misoch mana shu narsani yoqtirdingiz, mana shu kiymoqchisiz, lekin siz uj boshqa ham nima o'ylayapsizmi? Bu degani siz o'zingizni vibrizni o'zingizni yo'qotishingiz. Agar siz o'zingizga unaqa qilib vibr qila olmayapsizmi? Bu degani o'zingizni men degan narsani o'zingiz yo'qotyapsiz, o'zingizga uverenness yo'qotyapsiz. Bu degani bunaqa odamlardan o'zini miyasi eta olaydi bir kun kelib, yoki bir kun qilib qanaqadir odam chiqa olish, o'zi qanaqa shaxs chiqa olaydimi? Yoki qanaqadir o'zidan nimadir muzikami, qanaqadir mnenyami, qanaqadir influensermi, mana shunaqa odamlardan chiqmaydi. Ko'pincha chiqmaydi. O'zini hayotini ham o'zi hal qila olmaydi kelajakda. Именно. Hamma narsa mana shu narsani. Hozir menga aytishlar mumkin, hozir menga aytishim mumkin. To'xta, biz krossovka haqida oddiy kiyim haqida gapiryapsan. Yo'q, agar san o'zing uchun krossovkani shima o'zingni tanlamasang, agar o'zingga uveren bo'lmasang, bu deganda agar mana shu melich ham hal qila olmasang, qo'rqsang, san degani samovrajeniya san yo'q ekan degani bu. Va men oddiy narsa haqida gapiraman. Просто джинси ва кроссовки маш ранги boshqachaligi uchun gapiraman. Bu juda ham samovrajeniya o'zingizni men degan anaqangizni degan narsani juda ham yo'qotadi bu narsa. Individuallik. Individuallik rostdan mana shu narsa yo'qotadi. Shuning uchun ham bu narsani bu narsada xarakter beradi. Xuddi shu narsa odam asosida qanaqa kontent chiqazdingizmi? Voy, odamlar bunaqa nima deydi? Hatto bilasiz, bu normal kontent, bu odamlarga kimdirga foyda berishi mumkin. Lekin xuddi shu mening odamlar nima deydi, ana qilib. Shuning uchun ham mana shu yoshida mana shunaqa narsa mening odam istagan, mana shu narsani yo'qotish kerak. Agar o'zingizni uveremiz mana shunaqa narsaga, individualligingizga, bu narsani kimdir boshlash kerak. Bitta narsada mana shu salatovi rangi ham kimdir boshlagan u. U muhim mavzu va undan tashqari так odamlar masalan qaytangi odamlarga odamlar ishtimi demasin deb emas, odamlar havas qilsin deb aynan qanaqadir muhim там brandli kiyimlarni kiyish boshlashadi-ku va ko'pchilik masalan original bo'lmasa ham pod original kiyimlarni kiyish boshlashadi. Shunchaki shu brendlarni kiyib yurgan deb bo'lmaydi. New Balance krossovkalar haqida gaplashamiz hozir ko'p tarqalgan. Yo'q, bu boshqa. Masalan, Gucci bir payt. Har bir studentda, hattoki litseyda ham Gucci sumkasi bo'lardi. Shunaqa. Boshida Gucci tarqalib ketgan paytda, pod originallari, kopiyalar tarqalib ketgan paytda hamma ham tushunmagandek bu pod original ekanligini. Hamma maktabda, hammada birdaniga original Gucci ko'payib ketdi deb o'ylashgan. Va mantiqqa to'g'ri kelmasdi, qattan hammada shuncha pul. Va undan tashqari keyin mana shu bolalar bozorga borib, Gucci sumkani ko'rishgandan keyin, Gucci ryukzakni ko'rishgandan keyin narxini bilib Okay, originalmi deb so'rashardi. Sotuvchi ham original deyardi. Ya, o'zi qana ajratish mumkin shuni? Xo'p, mana shu prolog qilaman, kemasiga aytib beraman. To'ppa to'g'ri aytadi. Hozir qaraqadir masalan, hozir Venetsiyadan qana Italiyadan kimdir uchib kelsa, mazasi qochib qoladi deb, bizani studentlarni ko'rib rostdan.
hammasi Gucci anaqa bo'lib kelmoqchi bor. Endi bu boladan ham ayb emas-da, bu qanday tovar, taki klient, to есть qanaqa tovar olib kelsam, shunaqa odamlar olishadi baribir. Lekin bu yerda hozir student odamda sal anaqa bir yo'l chiqsa, hozirgi odamlarga gapiringlar, misol uchun hozirgi paytgacha tushunadigan odamlar bor, o'zi kiyadigan, original tushunadigan odamlar bar fekeri, to'g'rimi? Но они себе показывают то, что хорошо, кигиз киоттым, анақам, леки сізге шу силуэт яқтымы? Хоп, шу силуэт башқа бренді кем бар, шуаны кисе болады ему салу чу? Йо, обязательно гучи қылып, да, это оригинал, анақа дегені, бұ уже сама бан, да, бен бітті? Силуэт дегенде, яни, мәселен, қайсыдыр брендті қанақадыр кием, йоки ояқ кием бар, ва худы шу корнышты, шу худы шу моделі, шунақа шакілді, башқа брендтан худы шунақ кием топ шумкан. Вот. И hozir agar gapiradigan bo'lsa, qana qarab ajratish mumkin? Men to'g'risini aytaman. Ko'plar ishonmaydi, lekin ko'plar ko'rganlar ishonadi. Bar bu bor narsa hozirgi Xitoy paydelga qo'yotgani hozir originaldan ham yaxshiroq qotdi. Da. Qanaqasi ko'p? Men Dubaydan keyin Xitoyga uchib ketgandim. Уже profession o'zgartirayotganimda, уже Xitoyga uchib ketgandan keyin xo'jayinimi, Xitoylik xo'jayinimi o'rtog'i bor ekanda. O'shalar Xitoy o'sha fabrika, o'sha replika qiladigan zavodi bor. Zakrita zavod. И xo'jayinim aytgan o'sha o'rtog'iga, mana shu malik mashinadan brend ishlagan deganda, to'xta degan Makvin, o'shanda Makvin haqida gap ketgan. Oyoq kiyim, krossovka haqida. Makvin oyog'ida bormi? Ancha anaqa aytdi, uyin original bormi deydi. Ha, bor deyman de, olib kela olasizmi deydi. Mayli, xop, nimaga? Olib kelgin deydi. Xop, nima? Boramiz, ketamiz, shular tushdik. Nima qilib, xolsang o'sha oyoq kiyim beramiz, qani bilib bergin deyapti-da, original. Xo'p, bo'pti dedim. Endi olaman. No, ko'raman, nima qilib. Kojasi ham anaqa eko koja emas, rostokasim 100% koja, tikilishi, choklari, polnosi hammasi qilingan. Og'irligi ko'raman-da. Rostan replikami yo mana ustidan kulyapsanlarmi yoki mana prosta sinab olsam, yo rostan bir bizani produkt deyapti-da. Men bunday qo'yman-da. Уже мынақ қылып салыштырамын. Тоғры, менікі азғынша кіріп кеткен, етома ішленіші бойынша реплика жақсырақ еді анша. Ростан анша жақсырақ. И мен кетома тоқтап тұрлары, Ростан неше біл шығып отты бұл десем. Уша пайты шығады сатылышы, өзінің нарқы кезетті $70 деп отыр. То бұл қымбат Қытай мал үшін, бұл жүнем қымбат, лекин зор оригиналы, уша қазіргі пайты мысалы үшін $550 тұрады, да? Разницаны ана қысқа болсам, лекин реплика анша жақсырақ. И қазіргі пайты. Нечінші жылы? U 4 yil oldin bo'lgan narsa. 4-5 yil oldin bo'lgan narsa. Ishonmaslarmi? I hozirgi payt men hozir oyoq kiyim haqida gapiraman-ku. Jenskiy sumka Hermes 1 kilo 45 ming 65 ming dollar turadigan anaqali, Xitoy ushini ham qo'yotdi. Louis Vuitton sumkalarni olasizlar-ku, anaqasi 1 kilo initial degan narsasi bor. Ana familiyasini, ismingizni anaqa ona qilib qirib yozib bering. Shunaqa ham qilib berishadi. Soat, Patek, Rolex даже мына оригиналлар ham yaxshi chiqib o'tganlar bor haqiqatda. Soatni lekin ishonolmayman, chunki bir marta Xitoyda yashaganimda men o'sha pod original soatni olib ko'rganman. Narxi $50mi-da shunaqa. Yo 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 yo, lekin lekin Soch Rolex Just Date Just shunaqalarni gapiradigan bo'lsa, o'sha to'z narxida kizita $600 olasan. A, pod original. Tam prem, da. I eto mana ajrat bo'lmaydi. I Xitoy keyin LVMH, то есть LVMH bu holding kompaniya, Louis Vuitton, mashina Cotta, Balenciaga ana ushlab turgan grupa Xitoyga zapros tashlashgan, provinsiyasiga mashina qilishyapti, bu narsani to'xtatish uchun mashinani kurashinglar degan Xitoyga. U 4-5 yil oldin bo'lgan. Xitoy nima deyapti? Xitoy bilsanglar har doim o'zini anaqasini, xalqini anaqa qiladigan aytishyaptiki, yoqmayaptimi? Yoqmayaptimi? Hamma Louis Vuitton, hamma brendlarning og'ini chiqib ketgin degan. Biz bundan sana kurashmaymiz. Konechno, agar Xitoyni anaqasini to'xtatib qo'ysa, Xitoy mehnatkash xalqu, nechta odam ishsiz qolib ketadi. Chunki masalan, nafaqat kiyim haqida gap ketyapti, masalan, qimmat mebel bor-ku. Qaysidir shaharda mebellarni shaharda, ya'ni yaxshi-yaxshi mebellarni o'shda sotib olish mumkin va butun binolar bor, 20 qavatli, 10 qavatli. Har bir qavatida mebel sotishadi, lekin pod original mebel. Haqiqiy italiyalik mebellarni pod originali. Va qaysidir obzori ko'rganman, shu bitta dizaynerning obzori, u kvartiralarni quradi,
kvartiralarni yasab beradi, ichlarini o'zi anaqa yasab beradi, butunlay mebellarni tanlab beradi. U borib shu padoriginalga eng yaqinlarini tanlab yurgan. Ano anaqa Polyform, haligi Minotti, o'sha italiyalik mebel brendlarini, masalan, bitta divanni o'zi Minotti'da 10,000 euro turadi. Divan. O'zbekistonda bir marta ochilgan saloni qiziqish uchun borib ko'rganman. Divanga o'tirib ko'rsam, cho'kib ketganman ichida. Uni chunki materialini, ichki materialini raketada uchadigan astronavtlarni aniq o'rindiqini yasaydigan materialdan yasashgan ekan. O'tirganman, cho'kib ketganman ichida. 10,000 evromi shunaqa turgan ekan o'sha divan o'sha payt. Va mana shunaqa divanlarni har xil brendlar haqiqiy padoriginal xuddi shunaqa ko'rinishda yasashadi. Xitoyda bu ko'p va malik etgandek davlat kurashayotgandek bo'ladi mana shu padoriginal ishlab chiqarishi bilan, sanoati bilan, lekin aslida butun bozor bo'lib yotibdi. Mundo mana qaraydi xullas. Да. Davlat ham naqib qaraydi bu sanoat. To'g'risi, nima qo'slar? Ilish bilan pul yopib ko'radi. Shu yerda aslan shu hozir malika ketavergandan aslab ichib savol paydo bo'ldi menda. Ya'ni aslan original, podoriginal, kopiya deb aytamiz-ku, lekin aslan puliga arziydi degan tushuncha ham bor-ku. Bunachadan aslan nimandir tam 2000 ga olyapsiz, 3000 ga olyapsiz. Shunda o'zi aslan aynan krossovka nima zarar tutiladi, tipa aslan original bo'lsa yaxshiroq deb aytishadi, ko'p narsa haqida tanishlar. Lekin bu yoqqa aytyapti hozir yangicha narsa, ya'ni pastish to't sifat darajasini bir xil demoqchisiz. To'g'ri, men hozir lyuks segment haqida gapirdim. Lyuks segment haqida gapirdim. Sizga sizga aytayotgan yo osiy original ol degan gapni men sportivniy oyoq kiyim haqida gapirganman. Adidas Nike Jordan nimaga? Chunki o'tda уже Adidas o'zini boosti bor, materiallar bor, anaqada Air Force Nike'larda o'zini anaqa podoshvasi bor, texnologiyasi bor. Podoshva podoshvalari bor. Xullas u narsa aniq bo'lmaydi. I nimaga men nimaga Xitoy uni hozirgi misol uchun Louis Vuitton, Gucci'larni shunaqa yaxshi qilib, birdan даже undan ham yaxshiroq qo'yotganim, chunki uni nima desamki, finansiy rezoni bor. Nimaga? Xitoy sizga 70 dollar, grubo qilib 100 dollar desa, shuni undan ham zo'r qilib berganda, a o'tib 1700 dollar turibdi. Faqat nom uchun pul to'lanadi. Da, i shuncha shunaqa qilib bergan. A bizni hozir sportivni hozir men gapirayotib, bar osiy original oldik. Bu degani sportivni oyoq kiyim haqida gapirish mumkin. Nimaga? Deyli, oddiy Jordan deyli, Jordanni misol uchun, bazaviy misol uchun, silueti misol uchun 200 dollar deyli. 200 dollarda Xitoyda bor u narsa ham bor. To'g'ri, zo'r qilib qilishgan uni ham. Lekin uni zo'ri 80 dollarda. Endi o'zi o'ylab ko'ring. 80 dollarda, lekin ozgina qo'ysak 200 dollarga original olasiz. Va bu yerda lyuks segmentda 100 dollarga olsa 1700 dollarga olasiz. Shunosmi nima qilib? Shunda ham anaqa katta narsasi bor-da. Va malik aytgandek, masalan, lyuks segmentda oyoq kiyimlarida, kiyimida sifatida sifatini qaytarish mumkin. Chunki u oddiy texnologiya, ya'ni futbolka tikish, oddiy krossovka qilish, masalan, Gucci ni krossovkasini oyog'ini tegida, ya'ni podoshvasida, o'sha rezinasida qanaqadir sirli texnologiya yo'q. A Nike da, Adidas da aynan ular butun umr shunga urg'u berib, mana shu krossovkani ishlash uchun urg'u berib, butun boyligini mana shuni ustida qurgandek, qulaylikda. To'g'ri, u narsanichi Xitoylik qilib bo'lmaydi, chunki ular nechta qanaqa laboratoriyasini uni qanaqa sportsmenga berib yugurtirishadi, qanaqa o'lchashda uni qanchalik shunchalik nima desam, geometrikki, fizik nima deb anaqalari qilib qanchalik odam qurib razvivatsiya qiladi-da, i o'tizga mana shu narsani Xitoylik odamlarning fabrikasi o'tirib, mana qisi bo'ladi deb bu narsani birga bir qilib berish olmaydi-da. Men butun umr Nike bilan Adidas eng qulay oyoq kiyim deb yurardim. Lekin yaqinda Yaponiyaga borganimdan keyin o'sha yerda bitta krossovkani kiyib ko'rdim va o'zim uchun bitta brendni kashf qildim. Quloqchinni kiyib olsang, eshitasan gapirayotgan gapim deyman. Bitta brend kashf qildim. U hozir oyog'imda. Bu hayotimdagi eng qulay krossovka. On Run. Uni kiyib ko'rganimdan keyin hamma Nike'lar ham, Adidas'lar ham taxta bo'lib ketganman uchun. Mana shuni kiyganimdan keyin xuddi haqiqatdan ham bulutchan ustida yurganimdek bo'lganman. Malik aka sizga Don Corleone uni ishini qilib bermagan odamga qaraganday qarayapti.
Mana ko'rinishi uncha emas. Ko'rinishi g'irt haqiqiy oddiy. Men shuni aytmoqchiman. Dedilar sizga sen o'zing uchun eng udobni krossovka topdi, lekin ko'rinishi uncha emas. Qakava tsena bor, qakava tsena bor. Ko'rinishi uncha emas. Ko'rinishi g'irt ani oddiy sportga kiyiladigan krossovka ani ko'chaga kiyib yurish agarda qulayligi bo'lmaganda edi hech qachon tanlagan bo'lmas. Yangi muammolarni o'zgartirgim kelyotsan, hozir gapirayotgan. Uzoqroq tur ham, uzoqroq tur. Anaqa, masalan, ko'rinish uchun boshqa narsalarni kiyaman. Lekin agarda menga umuman butunlay qulaylik kerak bo'lsa, onranni kiyaman. Qanaqa odamlar oldiga kiyotgan bo'lsa, shunaqa oyoq kiyim kiyib olaman. Yo'q, men ishga kiyotgan bo'lsam, syomkaga kiyotgan bo'lsam, onranni kiyaman. Yoki masalan, ekspeditsiya chiqib ketayotgan bo'lsa, onranni kiyaman. Siz ham bitta ekspeditsiyasiz deb bizga. Biroq chiqib ketdi. Nega fortichka topolmadi? Da, fortich topolmadi. Keyin Malik aka sizga bu savolni ham berishsangiz to'g'ri bo'lardi. Ko'p ko'zim chapdi Instagramda, aynan masalan, hudilar, kengshimlar, krossovkalar, qanaqadir o'sha stilni yoshlarni nima deydi, oxirgi Gen Z avlodni stilini olishadida, qanaqa biz mana bu narsaga kelib qoldik, a mana bu narsa deyishadi, ilginchi oldinchilar ko'rsatishadi, keyin o'shani old money deb o'zi qo'yishyapti. I ularni gapida jon bor va hozirgilar qanaqadir didsiz, oldingilar qanaqadir elegantli bo'lgan, shunaqa qarashman, old money o'zi nima degan savol bor-da menda masalan. Xo'p, old money bu degani, old money degani bu o'zi juda ham eski, juda ham stil bo'lgan bu. U o'sha odamlarda o'sha qanaqadir ham o'zini qanaqadir ham oila misol uchun nimasa juda ham boy odamlardan chiqqan bu stil bu. Bu oila shunaqa kiyinishgan bo'lgan. Bu nimasamki anu qanaqa graf anaqa oila kimdir ham aristokrat oilasi oilasi o'sha Venetsiya, Italiya Venetsiyada o'zi qanaqadir ham o'zligi uchun как jam sochin masalan как пример как Ротвейлер mana shunaqa oiladan chiqqan odam Ротвейлер уф xullas shunaqangi odamlar bo'lishganki, shunaqa darajada odam boy bo'lishganki, ularga mana bu brand, mana sochish, mana bu logomaniya degan unaqa narsa bo'lishmagan, o'zligini usmayman ko'rasizmi? O'zligini o'sha brandni ustun qo'yishganda ular yo bunaqa narsaga anaqa masalan qiziqishmagan bunaqa narsaga. Shuning uchun o'zligi umuman brandsiz va однотоновый нәрсе һәр дәвам киешкән, чөнки үзлегенә брендтан үстен қойышкан. Мәнем үстем, үзем үстемгә, мен мондагы нәрсәне, мондагы логотипны үстемгә қоймыйман дип, шунакыр уларның позициясе булган улар. Ва улар шунакыр old money булган. Бу дигәне, мне доказывать нечего. То есть мен кимгә спотлар бермиймен, мен шуны шуны шунакыңга дәрәҗәдә байлыгыммы дигән мәнәдә шунакыр old money чыккан. Lekin bu degani ularning kiyimi shunaqa logotipsiz va brendli emas. Yo'q, ularning kiyimi undan ham qimmat bo'lgan. Chunki ular odamlar logotip uchun, dizayn uchun emas, ular material uchun pul to'lashgan. Ularning materiali 100% shok, leon, juda ham qimmat materiallardan ishlab chiqilgan. Qo'l mehnati, qo'l mehnati ruchna robota bo'lgan hammaligi. Va hozirgi bizani paytda kiyotgan, hozir kelib, hozir yoshlar kiyinyapti-yu. Mana old money naql bu zo'r narsa. Men to'g'risi aytsam sal xursand bo'ldim boshida. Lekin materialdan bilinadi. Ha, juda ham boshida juda ham xursand bo'ldim. O' bizani odamlar mana shunaqa kiyinishyapti, уже qiziqishyapti, уже вкус bo'yapti, old money yetib keldi deb xursand bo'ldim. Keyin bitta keyin biz mana shunaqa o'zimizga o'xshagan odamlar yig'ilib qoldik de sal. O'zimizning guruhim, chatimizda yig'ilib qoldik. I hozir men ikkita odam ajraladi hozir nimaga? Brendsa oldin aytaman mana hayt qilmanglar. Oldin hayt qilmanglar, bitta narsa bor-da. Изначально men aytdim boshidan, bu old money, bu mashinaga odam qilib, shu odam o'zini pozitsiyasini bildiradigan narsa. Xo'p. Agar shu tizda unaqa ko'p plus bo'lmasa, o'zingiz qanaqadir oiladan bo'lmasangiz, o'zingiz unaqa pozitsiyangiz qilib, o'zingizga nimaga unaqa o'zingizni aldab, o'sha narsani kiyinyapsiz old money-dagi. Yozishamiz, lekin зачем люди одеваются в стиле old money, когда у них no money, да? Endi ikkinchisi stil? Да. Menga shu stil yoqmadi, menga mana shu pozitsiya narsasi yoqmadi, deyapti-da. Ну, хоп, бунга ҳам бошқа нарса бор деб. Мана шунақа олдман эмас, лекин минимализм кинса ҳам бўлади-ку. Обязательно мунақа леон, ана қариб шуда именно мана шунақа стилга образ.
Chunki bu faqat kiyim emas-da, o'tman edi. Bu yerda polni obraz bor, oyoq kiyim, soch qanaqa qilinishi, xullas polni obraz bor. Bu yerda ikkita odam hozir menga bo'lishi mumkin-da, farqi nima? Menga mashinasi yo'qotdim, xohlaganimcha kiyinaman. Xo'p. To'g'ri. Ikkinchisi, siz o'tmani kiyinishni boshladingizmi? O'zmani kiyinishni boshladingizmi? Bu degani bu уже строго цвета комбинация va qanaqa to'g'ri kiyinish bor. И sizni уже boshqa tushundagi odamlar со стороны уже sizni kuzatib suyt qilishadi anaqa kiyinishingizni. Baho berishadi. Da, baho berishadi. Baho berish, shu baho berishotgandan keyin siz baho berishotgandan keyin mundoq qaraysiz-da, old money kiyinotda qo'lda, itta go gentry o'tirib ketyapsiz, tushunasizmi? И mashinaqa narsa menga bor. Gapimga qo'shilmasligi ham mumkin, lekin ha, chunki qo'shilmasam kerak, bilaman. Chunki ba'zi odamlar rostdan ham ularga shunchaki buni ko'rinishi, tasviri, siluet yoqqani uchun shunaqa kiyinishadi va ular men aynan boyman degan ma'noda kiyinishmaydi unaqa. Chunki ozoda chiroyli kiyingiz keladi va o'shanga shunaqa kiyinishadi. To'g'ri. Va bizada hozir mana shunaqa, chunki bizlar unga naqa qilmaydi. No, Yevropada hozir mana shunaqa kiyinib, mana shunaqa o'zingiz mana shunaqa ko'rsatib, mana shunaqa stilda kiyinsangiz, odamlar уже sizga qilib baho anaqa berishadi. Mana shunaqa menga bo'ladi. Ha, boy deb o'ylashni boshlashadi. Absurdni qilishadi. Mhm. То есть Yevropada hozir mana shunaqa bo'lishi mumkin, то есть зачем он nimaga u polisetskiy formani kiyib olib, polisetskiy emas, u pasu. Mana shunaqa narsa bor-da bu. Bu chunki bu personatsiya. Chunki aytomanku, Yevropada даже Amerika bilan, lekin именно Yevropada mana shunaqa old money kiyinyapsizmi? Buni orqasida katta narsa bor, old money deyilganda bu narsa. Bu is какой-то семьи, mana shunaqa kiyinib o'z pozitsiya qo'yasiz, tushunasizmi? Qanaqadir medalmi shunga o'xshab taqib olgan narsa bor-da bu. Bu uzuklarida. Da bu prosta stil emas-da bu. Bu rostab odam chelak seb tak pozitsiyirovat. Shunga shunaqa menga bor. A ano aytilgan fikrchi, takoy ano rubashkalar, klassik sham, ana qanaqadir italyancha oyoq kiyimlardan deyshatdi-da rasmda. Shunaqa narsa turibdi, endi ko'rib turman qani. Takoy tensi ketayotgan kitim mujik narasini o'qib qo'yganmi endi shu kiyimlarida yangi. Nu qanaqa majburiymi? Katta ixtiyor tensi ketayotgan odamlar deb o'yladim. I hozirga tipa borlarning kiyinishini o'rgatam. Hoodie, qanaqadir mayka, jinsi, krossovkalar doimiy aytyapti. Nimaga bunga yetib keldik? Bizning progressimiz shumi deyapti. Yo'q, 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 men sizga aytaman bu narsani hozir men aytsam, mana hozirgi hoodie kiyayotgan katta begishimlar unaqala brand bo'lib, hozirda 85-yildan boshlangan. 90-yilda Amerikada juda ham avjiga olgan bu narsa. Bilasizmi qanaqa qilib bu narsa o'zi boshlangan? Amerikada sochi qora tanli, sochi muzikadan muzika kulturasi ko'p chiqadi shari bu narsa, to'g'ri, musiqa kulturasi. O'sha paytda muzika kulturasi chiqib chiqayotganda, yo'q, bu o'sha qora tanlilar ana qilib spetsialni kiyishmagan bu narsani, kiyib qotda kiyib olaman deb. Yo'q, chunki ularda rosa shunaqa razmer va ularda razmeri bo'lmagan. Va imenda kelib chiqib, nimaga o'sha paytda jersey ana beysbol ana qilib bo'ladi-yu, orqasi nomerlar ana qilib katta kiyim, nima yurak kiyendi o'lis. Chunki undan boshqa kiyim bo'lmagan. U beysbolni komandir shkolda o'ynardi-da. Keyin как будто o'sha narsa trend bo'lib, anaqa after match degan narsa bo'lardi. After match degani o'sha beysbol yana kiyishardi. Hozir bizda shunaqa moda, ha, mana shunaqa beysbol ana qilib kiyim. Yo'q, u paytda unaqa boshqa prosta o'sha odam boshqa kiyim bo'lmagan. Rostdan. И уж котта шимлар бўлган, чунки котта размери шунақа қолган, котта размери шунақа скидка бўлар шунақа нарсага. Топиш олмасди одамлар шунақа нарсани. Мана машинадан кетган. Ва машина нарса трендга кетган. Культурага айланган, мана культурага кириб кетган машина нарса. Келган бошқа брендлар мана культура ўрнагандан кейин, мисолча, Rocka шунақа бренд бор, билман тармизга Rockaver, Rockaver ша Levi's, Levi'slar биласиз. Shunaqa bunga brendlar mashinasidan chiqarishgan. Уже более-менее ана бир ана қилиб, проза қилиб. Ва ўша пайт чиққанда 2015-йилга келиб, 2010-йилга келиб бизга дейлу, skinny jeans кейяптимиз, skinny jeans мода бўлаптимиз, ўша абсурд қилаптимиз ва 90-йилдан ҳозир яна модага кейяпти шу нарса ҳозир. Эътибор берган бўлса, яна шу бегажиз яна кейяпти. 30 йилга, 20 йилга, 20 йилга кейроқ яшаямиз. Бу нормал ҳолат, бу бар одам соғинади. Ва ўша пайт шунақа эди, шунақа қилиб секин келади, носталгия бўлади, қанақа қилиб яна шу мода яна қайтиб келади. Ҳозирги қилаётган трендлар бор, мисолчи, биз ман қаттан биз мана шунақа қилиб, биз мана бунақа кеп қолдик. Узуру бу tushunadigan odamni mneniyasi emas bu. Buni aslo odam tushunmas ekan. U prosta prosmotr olmoqchi bo'ldi. Absurdni holatdi bu narsa. Bait qilgan prosta jahon chiqarish uchun. Bu mana misolchi bitta fakt, mana old man yana qaytib kelyapti-yu. Hozir men to'g'ri aytdim, bunaqa Yevropada bunaqa kiyinish anaqa, lekin qaytib keldi-ku.
qaytib keldi bu narsa odam kiyinyapti shunaqa oldin kiyinyapti endi qaytib kelyapti i u ham mani 90-yil yillik stil yana qaytib kelyaptida hip hop stil kultura skateboard stil qaytib kelyaptida mana hozir kiyim yuribdi bolalar old man ham qaytib keldi lekin ikkita anaqaga joylashyapti malajushmandaqa kiyinadi mana shunaqa kiyinadi qaytib kelyapti bu narsa hech qachon yo'qotilmaydi то есть tsikllab yuradi bu narsa normal narsa mana bu narsa video aytayotgan narsa bu qanaqa bunaqa narsa kelib qoldi snob har doim yo'q yo'q fashion har doim rivojlanib keladi kim nimadir ham demasa degradatsiya qiladimi yo'q bunaqa umuman narsa emas har xil pokoleniya bo'ladi kerakli narsa olib qoladi ketaveradi bu umuman video o'ylaymanki haligi kimdir masalan yoshlar yoki o'zi butun avlod judayam bir xil tarzda kiyinishni boshlasa odamlar ajralgisi keladiku baribir individualizm o'ynashni boshlaydi odamlar ajralgisi keladi o'shanga bir xillashib ketgan stilda uzoqlashish uchun odamlar yana qaysidir boshqa stilga o'tishni boshlashadi va shunaqa qilib boshqa stilga o'tishgandan keyin u ham ko'payib ketadimi odamlar yana boshqa stilga o'tishadi u ham ko'payib ketadimi yana boshqa stilga o'tishadi shunaqa qilib sikllar bilan yuradi hozir razgorlarga mana shunaqa bo'lyapti e'tibor berdinglar siz qanaqadir savol qanaqadir boshlaysiz deb man такой keyin такой спокойно да Малик nima demoqchi men sizlarga tushuntirsam sizlarga tushuntiraman anaqa o'xshab Safonov tushuntiribyuboribdi Malik haligi qaysidir mavzu chiqsa Batmanga o'xshab anaqa agressiv tarzda hal qilib tashlayapti man keyin Michael Caine anaqa qilib tushuntiraveraman Batman oxirida haligi kofe ichib o'tirgan bo'ladiku Michael Caine Alfred yo o'zi yana bir mavzuni tushunmadim Batmanda Alfred o'sha Alfred haqida gapirmoqchiman eslashga harakat qildim aytmayotganda siz buni siz okey bitta mana hop biza hozir xalq ishlatadigan stil haqida gaplashuvdik ya'ni xalq kiyinadigan kiyim haqida gaplashuvdik lekin undan tashqari har xil ko'rgazmalar bor to'g'rimi ya'ni har xil dizaynerlarni выставкалары ko'rgazmalari borda ular har xil kiyimlarni namoyish qilishadida ya'ni modellar o'sha kiyimlarni kiyib chiqishadi lekin ko'pincha ahamiyat bergan bo'lsanglar odatiy odamlar kiyinadigan kiyimlardan qanaqadir umuman boshqacha odamlar hech qachon ko'chada kiyib yurmaydigan haligi qanaqadir qo'pol qilib atadigan bo'lsa ahmoqona tuyuladi ya'ni judayam podium shouni anaqasiha masalan mundoq odam ko'radida buni hech qachon hech kim ko'chada kiymaydiku nega buni ko'rsatishadi deb o'ylaydi odam va kolleksiyasini ham ko'rmaysiz kolleksiya sotilganini ham ko'rmaysiz bu narsa yo'q bo'ladi где-то 100%dan где-то 20% sotiladi o'sha narsadan хорошо qarang boshidan boshlasak bu nega shunaqa hop qaranglar deylik bitta brendda pokazi bo'lyapti shou bo'lyapti o'zilar buni gapiryapsiz kuchur hali kuchur kolleksiyasi ham bor kuchur ladi qaranglar mana shunaqa ko'p bo'lgan esingizdami oldin o'zi manda mana shunaqa savol bo'lardi oldin tushunmasdim man ham yoshligimda mana bizlar ana fashion tv degan bo'lardida fashion tv bo'lardi man почти mana bunaqa ko'rardim man почти chunki полу голый bo'lardi uzr mundoq uy ko'krak uy ko'krak вот и o'sha paytda endi mayli hazil hazil bilan lekin rostdan shunda pokaz bo'layotganda shunaqaga tanilgan misol uchun asosan mask kiyinib misol uchun prada yo'q prada mana shu mask kiyinib misol uchun rik ovensmi yo rik ovens endi anaqa qilyapti xullas mask kiyinib deydi mana shu brend chiqazardi и qanaqadir kolleksiyani ko'rardim voy nima bu mana bunaqa o'styapti mana bunaqa mana bunaqa voy qanaqa bo'yonga model bunaqa qalinroq nima bu deyapman kim buni kiyadi deb ko'rardimda man tushunmasdim bunaqa brend pokaz bo'layotganda bu dizayner xarakterini ko'rsatib beriladi va dizayner misol uchun kelganda o'zini yangi kolleksiya misol uchun ss misol uchun spring summer или же man ss haligi reyxni bo'yladim fall Hugo Boss aha
Xo'p, o'sha paytda dizayner o'sha o'zining xarakterini, o'zining istoriya, o'zining istoriyasini, o'zining icon, o'zining printlarini yangilarini ko'rsatib beradi. Istoriyasini ko'rsatib beradi shunaqa narsa. Va siz ko'rgan mana shu imena narsani o'sha saytga kirganingizda unaqa narsa sotilmaydi. Xo, o'shaning ishlatilgan printlar, shunga ishlatilgan detallar, shuning ustidagi istoriyani mana mana shu kolleksiyada siz ko'rasiz. A u yerda prosta u ijodini sizga ko'rsatadi. Xo'p. Ya'ni men mana shunaqa qila olaman, men mana shunaqa fikrliman deb o'zini eng endi bitta narsani tushunishingiz kerak-da. Sizlar pokaz berilayotgani bor, bu yerda sifat kiyimga ana atsenka beringiz, bu yerda kreativniy direktori shouda bu. Anaqasi bu yerda o'tta odamni to'g'ri modadan tushirib mana siz yutqiladi, mana yaxshi ekan, mana yaxshi, mana yomon ekan. Unaqa emas. O'tta bu art, bu film art siz o'sha brendni o'sha art direktori sizga mana shuna shou qilib beryapti. O'tta как искусство anaqa kurs berilyapti. Ya'ni biz masalan muzeyga borsak, mana chizilgan rasmlarni, san'at asarlarini tushungan harakat qilganimizda, mana tushunarsiz abstraktsiyali bo'ladi-ku, ularni odamlar turib bunda tushungan harakat qiladi. Bu ham xuddi shunaqa narsami? Xuddi shunaqa narsa. Aha. Vot. Lekin bu holva bu. Kuchur degan kolleksiyasi bor. Kuchur degani bu o'tdi u kuchurligi narsa, lekin rosa sotiladi. U undan ham, lekin kuchur kolleksiya bu juda ham chiroyli. Misol uchun, stop. Kuchur nima? Kuchur bu prem soch dil kolleksiya anaqasi bo'ldi, shou bo'ldi sizlarda. Xuddi shunaqa shou bo'ladi, lekin kuchur kolleksiya. Kuchur degani bu individual bitta dona, uni sotib olsa bo'ladi. Uni sotib olsa bo'ladi va o'sha kiyib chiqqan narsa u bitta dona. Boshqa hech kimda yo'q. Va u kolleksiya eng qimmat va eng prem one on one kolleksiya hisoblanadi u. Safonov tushuntirib ol. Xo'sh, men sizlarga juda maslahat beraman, shu YouTube kirganda kuchur kolleksiya Dior'ikini ko'ringlar, Chanel'ikini ko'ringlar, u juda o'tdi, lekin unaqa narsa yo'q, misol uchun. Hey degan unaqa narsa yo'q. O'tdi juda ham chiroyli, o'tdi. O'g'zeta 40-tacha 50-tacha odamning qo'li tekkan u narsa ishlangan, u dizaynlari. Uni asosan anaqaga kirishadi. Masalan, bitta paltoga 40-ta 50-ta odam ishlagan. O'tta asosan palto emas-da, o'tta koyne, misol platya shunaqa narsalarda paltolar ham bo'lishi mumkin. Xullas shunaqa polni shunaqa look qilgan kuchur kolleksiyasi bo'ladi. Uni asosan o'sha celebrityler ishlatadilar, o'zini klipiga ishlatishi mumkin yoki o'zini qaram to'yiga ishlatishi mumkin. Anaqa bor edi-yu. Men ham ko'rganman, haligi Jared Leto ashulachi haligi o'tiribdi deb pokazda oldida. Yashil kiyimda model o'tib ketyapti-da, ham anaqa jaket, ishim yashil hammasida. Jared Leto anaqa sahnani oldida o'tiribdi, qarayapti-da. Keyingi rasm Jared Leto anaqa pokazda o'zi chiqib ketyapti haligi o'sha kiyimda. Hozir ko'rganmadan o'zi chiqib ketyapti shu narsa. Ko'rganda va klipida chiqib ketyapti. Ya, klipida chiqib ketyapti shu narsada. O'sha Jared Leto anaqa Aleksandr Mikhaylov bilan Gucci dizayner juda ham yaxshi do'stda ular. O'zbekistonga keladi yaqinda. Ikki bo'ldim. Endi keladi. Keladi. Yaxshi eslatasiz. O'sha Aleksandr Mikhaylov juda ham o'rtoq va ambassador ham ancha syomkalarda chiqib bergandi. Jared Leto Gucci ni juda ham bu patriot u. Va Dom Gucci da ko'rgan bo'lsangiz, Aleksandr Mikhaylov o'sha yerda, to есть Jared Leto rolini ham o'sha yerda. Chiqmadi Jared Leto. Ana achkili bo'ladi-yu. U menga talant chiqib buni prezident qilmaydi-yu. Ha. Al Pacino o'ynagan bo'lsa. Al Pacino o'sha o'ynagan. Ko'rgan bo'lsangiz, o'sha Al Pacino o'g'li, o'sha Al Pacino o'g'li o'sha bundan oldingi Aleksandr Mikhaylovning stili bir xil odamga o'xshaydi. O'sha rolni Jared Leto o'ynagan. Anaqa aytgancha keyin o'sha o'g'li adashmasam Gucci'ni yo'lini tanlab ketdi. Unga qolgan-ku adashmasam boshqarish. Hozir Gucci'ni hozir professional hech kim uni semestr yo'q, shuna bitta qamalib ketgan, o'lib ketgan. Yo'q, ha, o'sha lekin o'sha Jared Leto kim o'ynagan bo'lsa, o'sha odam keyin oxirgi bo'lib ana dizaynga qanaqadir yo'nalish berib ketganmidi? Yo'q. Unaqa bo'lmagan. Qilaman degan yo'q. Uni Tom Ford keyin uni olib ketgan. Tom Ford keyin uni olib ketgan. Xullas, shunaqa kuchur, shunaqa kolleksiya tushuntirib berdim. Lekin obязательно shu YouTube ga Chanel va Dior kuchur kolleksiyasini ko'ringlar. U juda ham. Demak, dizaynerlar mana shunaqa tushunarsiz ko'rgazmalarni qilishayotganda, ya'ni tushunarsiz kiyimlarni modeldan chiqarishayotganda, bu shunchaki ularni fantaziyasini namoyish qilishi va ularni kreativligi nimaga loyiq ekanligini ko'rsatib berishi, rasmlarni biz abstraktsiyalarga baho berganimizda biz ularni tushunmayman.
abstraksiyalanimi? Yo, abstraksiya tushunaman, просто men sochim qanaqadir artistni o'zini ishlangan qanaqadir ham bo'ladi ishi. A, o'sha anaqa ko'rgazmada kiyimlarimi? Da, da. Men ham hozir masalan Malik bizga mana shu narsani tushuntirib bergandan keyin ham agarda ko'radigan bo'lsam tushungan bo'lmasdim. Yo, u pokaz ko'rgandan keyin keyin kolleksiya chiqadi-yu. Kolleksiya chiqqandan keyin shuni qarasiz, shunaqa detallarni ko'rasiz-da, voy. Ota ota shu Prada dedi. Ko'pinch ko'rgansiz, kinoda momentlar, serialda momentlar bo'ladi. Misol uchun, anaqalar kunda ko'rib qoladi, bundoq qaradi. Отличный пиджак. Это Prada deb qo'yadi-yu. Откуда ты знаешь-то? Знаю. Demak, o'sha odam o'sha pokazni ko'rgan. O'sha pokazni ko'rgan, o'sha detallar esda qolib qolganda, o'sha detal qanaqa print qolib ketganda, o'sha paltoni o'sha qo'rda, это же Prada deb. Mashindan ham bo'ladi-da bu narsa. Bo'lmasa siz qayerdan bilasiz, unaqa kiymagan bo'lsa, butik kirmagan bo'lsa, saytdan aniq qo'yib, просто shu pokazni ko'rgan. Shunchalar hamma moda tushunadigan odamlar bor, biriga o'tirgandan keyin, ты видел показ Gucci, ты видел показ Louis Vuitton, что ты считаешь, как считаешь, шунага деп. Шунага нәрсе деп ям. Окей. Lekin biz hozir mana tepalay chiqib ketdik-ku. Na, juda ham chiqib ketdik. Juda ham yuqori modani narsalarni muhokama qilishni boshladik. A, O'zbekistonda mana masalan student. Yaxshi kiyinmoqchi. Hop. Ano old money-ga o'xshagan stilda ham kiyinsa bo'ladi, sport stilda ham kiyinsa bo'ladi, lekin puli ko'p emas. Shunaqa paytlarda qimmat bo'lmasa ham, lekin yaxshi ko'rinish uchun nima qilish kerak O'zbekistonda? O'zbekistonda yaxshi kiyinish uchun O'zbekistonda kiyinish kerak emas. Azlashoma. Lekin rostdan bu realni bu savolga mundoq konkretni javob beradigan bo'lsam, birinchi bo'lib byudjetda problema bor, to'g'rimi? Ha. Student. Byudjet problemi bo'layotgan bo'lsa, men bu yerda demak unda problema ko'rmayapman. Men o'rinda bo'lganimda, nechonki men umuman tushunadigan odamni ko'rgan bo'lsa, birinchi bo'lib printga emas. Men bitta narsani misol uchun kurtkani, qanaqadir rubashkamni yaxshi ko'rib qoladi, yaxshi yoqtirib qoladi, mana shu keman deydi, keyin uyog'ini boshqa o'ylamasa, mana mash xato. Общий полный лук ko'rish har doim ko'rish ko'raradigan, nima desam, ilmi bo'lish kerak. Agar unaqa bo'lmasa, birinchisi mashinaqa bo'lishi kerak. Ikkinchisi logotip uchish kerak emas. Mamma logotip tomi bu mamnaqa mamma ham zo'r ekan, mamma logotip bu mamma Gucci bo'lmaq, Gucci bo'lmaq. Mashina narsa qilish kerak, logomaniyadan o'zini ancha logomaniyadan o'zini olib qochish kerak. Birinchi qo'ygan cheli juda ham chiroyli ko'rinaman va anaqa bachkanashim ozoda ko'rinaman desa, birinchi buni missiyasi просто Google ga kiringlar, yozasiz anaqa Google ga poiskga yozasiz ranglar kombinatsiyasi degan. Ranglar kombinatsiyasi kiyim erkaklar uchun deganda sizga shundoq Mendeleyev forma tabletkasini beradi. То есть o'zga yoqqan rangni tanlaysiz, ko'k rangni. Xo'p, ko'k rangda nima rangni tushadi? Seri, to'mi, seri, xaxa, pushti, qizil, yo'q, qizil endimi? Bar, qizil deydi. Koreshnevi deydi, forma haqida gapiramiz. Koreshnevi degan bo'lsa bo'ldi, ketdi. Unga jigarangi, oq, yashil, xaki, shunaqa tsvetlar hammasiga qo'shib beriladi. Jinsi kiyosmi, xo'p, jinsida qanaqa tsvet, nima kiysa, hamma rangni kiriladi. Xo'sh, bu hamma narsa kiyim, umuman stil, umuman hamma narsa stil va fukus degan narsa bu rangdan boshlanadi. Ya'ni ranglarni kombinatsiyasini odam to'g'ri tanlay olsa va uni tanlash uchun anaqa formulalar ham bor, to'g'rimi? Ya'ni shu Scientkindle Google ga kirsak, qaysidir rang tanlasak, bu rangki mana bu ranglar ham to'g'ri keladi deb chiqarib beradi. Mashinani odam qilsa, shuni o'zi chiroyli, akkuratni ko'rinish uchun yetarli. Va eng qiziqarlisi bilsan nima? Bu maslahat studentlarga emas, bu hammaga. Shu 30 million pul bormi yoki oddiy studentmisiz, cho'mchagingizda 200 ming, 200 million byudjetingiz bormi kiyinishga? Mana mana shu maslahat. Hamma uchun, hapa o'ylay kimi puli bo'lsa ham, mana bilaman. Hamma narsa eng fokus, hamma narsa chiroyli ko'rsatib beradigan narsa va bizib qo'yadigan narsa bu rang bu. Hamma narsa rangdan boshlanadi. Rang kombinatsiyasini siz yodlab oldingizmi? Endi hamma yodlab olish qiziq emas, sochi yodlab уже mana shu tablitsada yurasiz boshda har qanday mana qilib. Уже tablitsa уже qaramaydigan bo'lib qoladi. O'zingiz уже avtomatik ishlaydigan bo'ladi. Mana qilib o'zicha chiroyli ko'rinadi. Bu o'sha chiroyli ko'rinayotgan, o'sha sezganingizdan keyin o'zingiz chiroyli ko'rinayotganingizdan keyin o'sha intuitsiya bu degani siz o'zingizni fikusingizni уже razvivat qilyapsiz. Mana o'shandan keyin siz o'zingizdan nima sagani gorditsa можно. Faxrlanishingiz, o'zingizdan уже faxrlansiz bo'ladi, что уже sizda fikus aniq rivojlanyapti. Va bu studentga emas, bu hammaga. Plus one, mana mashinasini boshlash kerak. Va o'shani boshlaganingizdan keyin bu narsani hech qanday xato qilinmaydi.
bo'ldi, oddiy. Logotip, logotipga uchmaymiz. A bu logotip anaqala, bu уже keyin, уже byudjetingizga qarab, unaqanata dizaynerski va printlar, u уже boshqa narsa. Va o'zining maqsadlaringizga qarab, masalan, talabalarda katta ehtimol bilan ko'pincha intervyuga borish kerak bo'ladi, ishga kirish uchun doimiy ravishda, masalan, ko'pincha vaqtinchalik ishlashadi. U o'zim tajribani kelib chiqaytadigan bo'lsam, vaqtinchalik tam 6 oylik, oxir 6 oyda ish almashtirib, baribir tajribani har xil joyda sinab ko'rgisi keladi o'zini va masalan, taassurot qoldirishga intilish bo'ladi, yaxshi taassurot qoldirishga intilish uchun o'sha aytganda ranglar mos bo'lish kerak ekan demak, shunchaki. Masalan, qimmat kiymasin, shunchaki rangni to'g'ri kiyib, o'zidan yaxshi taassurot qoldirib kelish uchun. Lekin bitta narsa bor-da, bu to'ppa to'g'ri, va taassurot qol. Nima desam, biz endi bu yerda qanaqa manman degan narsa emas, bu yerdachi agar siz kim kechaga rostdan qiziqadigan bo'lsangiz, demak, siz qanaqadir brendda yoki qanaqadir modelga, masalan, kimdirlar kurtkaga, kimdirlar oyoq kiyimga, kimdirlar soatga qiziqadigan bo'lsa, bo'l, biz kasalligingiz bo'lsa, bu уже qiyinroq bo'ladi sizga. Chunki men yoshligimda, masalan, formani ana qilib, to'g'ri qilib svet kombinatsiyasini tanlagan taqdirimda ham oyog'imga klassik oyoq kiyim kiymasdi, var krossovka tikib qurardim hamma narsaga. Sen o'zing o'qisan. Ana qilib klassik nastiq qizil krossovka kiyib olardim-da, ajralib turardi baribir. To'g'ri, bu individualizm beradi, lekin bu qanaqadir ham sizdan chiqib keladi, lekin men o'zim uchun yo, mana hamma odamlar bilsin. Endi uyalmasa aytaman, har yosh student bo'lganman. Yo, men bilsin, mana shuna krossovkalar ko'p bo'lsa, har xil krossovka kiyib yurardim. Va bu narsa tushunadimi yo xatoligini, lekin bu mana shunaqa narsa. Bu endi nima desamki, bu sizning ichingizdagi qanaqadir ham mladenizda. Sizning ichingizdagi qanaqadir mladen yo ichingizdagi yosh bola. Bu narsa bu va bu normal holat. Nimaga? Chunki hozirgi 30-40 yoshga chiqqan odamlar o'zini mladenlik qanaqasi ham bor. Bir xil o'sha moshozani qabon bola chaqasam o'zining qanaqadir ichidagi mladenisi bor. Barma mana shunaqa qiziqamanda, barma mana shunaqa olaman. Bu normal holat. Amalga oshmay qolib ketgan istaklari. Bo'pda, bor mana shunaqa narsa. Louboutinni o'lib ketgan Virgil Abloh degan bor-da, dunyodagi men uchun juda mod uchun katta narsa qilib bergan Virgil Abloh degan bor, Off-White degan brend odam, Virgil Abloh Off-White degan brendni sotib qilgan odam va Louboutinni bundan oldingi dizayneri rak kasalligi o'lgan. Titadasi bor, bilasizmi degan? Men hozirgi mana shu darajaga kelganimni sababini bilasizmi nima deydi? Men prosto o'sha yoshligimda, men prosto yoshligimda o'sha menda bo'lmagan narsalarni, yoshimda qila olmagan narsalarimni va o'sha hozirgi mana shu kelib chiqib, mana shu yoshligimda mladenets mana shu boqish uchun u men hamma qotgan ishim, men yoshligimda mana shu 15 yoshligimda o'sha narsani qilgan qilmayman degan, to'g'ri. Ya'ni 15 yoshimda nima xohlagan bo'lsam, hozir o'shalarni amalga oshiryapman. Amalga oshiryapman. Shu 15 yoshligimdagi bola uchun men shu narsani qilmayman. Ko'rasizmi? Va shu deb yosh avlodga yoqib ketgan Off-White. Da. Bu da va bu narsa men bar o'zini mana ajratib turaman qilib men bu endi bu normal emas. Agar mana shunaqa narsa bo'lmasa, mana shundan qo'rqish kerak, agar hobbingiz bo'lmasa. Agar hobbingiz bo'lmasa, qaqqa pul ana qilib, ana qilish, pul topish, ana qilish, o'z qiziqishingiz nimadir ana qilish, xullas qanaqa masala olib keladigan narsa, bu ham narsa, mana shu narsa-da bu. To'g'risini aytsam, klassikda o'zi hamma ko'pincha bu gap unaqa ko'rinishda bo'lgan bo'lsa, bu buni sabab bor, bitta katta sabab bor. Italyanski rasmiy ketayotgan kasb shunga ketayotganda 46, 48, 50, 52 degan narsa bor, to'g'rimi? Xo'p. Bizani telosloženiyamizni, ozgincha nestandart holatda ham bo'lishi mumkin-da, ko'pincha misol uchun 30 yoshdan keyin bizlar qorin chiqishi bor va student paytimizda, student paytimizda hamma har xil telosloženiyamiz bor, lekin razmer ideallari 46, 48, 50, 52 bo'ladi. Lekin bir xilda chiroyli ko'rinardi. Custom shim o'zi deyilganda, spetsialni tiktirilishi kerak o'zi custom shim. Odamni telosloženiyasi, chunki odam telosloženiyasi 42 qiz, masalan, sizdan 48 bo'lishi mumkin. Mendan 48 bo'lishi mumkin, lekin boshqa anaqalar 48 ga standartga to'g'ri kelmaydigan boshqa narsa bo'ladi. Lekin o'shandan kasbchilar g'alati ko'rinadi. Katta ko'rinadi, lekin qo'l o'zi. Masalan, bromat kasbchim kiygan, har xil kasbchim kiyish harakat qilib ko'rganman, u hech qachon o'zimdan ko'nglim to'lmagan. Shunaqa, chunki shunchun ham kasbchim, shunchun prosta qanaqadir g'alati turgan. G'alati turadi-da, shunchun ham. Lekin bizlar kasbchim har doim to'yga tiktirishadi lekin. Shunchalar to'yda nimaga kasbchilar juda ham zo'r turadi, asosan juda ham chiroyli. Lekin ish nima uchun g'alati tiktirishmaydi, shuncha qilib olishadi. Lekin bir marta kiyishadi, shunchalar, lekin o'zimni to'yimda kiyishadi. Xullas, nima demoqchiman? Agar kasbchi rostdan juda chiroyli va turilgan, bunda qalb qolmagan, noto tuyg'usi, odam o'ziga kasbchi tiktirish kerak, iloji boricha. Lekin hamma ham tiktirish xohlamaganligi uchun, lekin faqat tiktirish ancha sal qimmatroq
tayyorlik ko'rsa olgan shundan shunchalam ancha qimmatroq bo'ladi. Perezelka qilishadi bizni ko'pincha. Chevrolet olib borishadi. Unda ham no chegaralangan bo'lsa kerak. Da, perezelka qilishadi. Tiktirish o'zingizga ajini tiktirish kasbchi va perezelka qilish bu umuman boshqa narsa bu. Masalan, men ayni klassik kinish maktab yaqin-yaqingacha masalan majburlikdan yeb chardim, ezardi, ya'ni o'zimni qanaqadir mahbus sezardim, shu maktabda nafrat bilan qaraydim. Kiyimni masalan uyga boradim. Tashlagingiz kelarmidi? O'qish tugadi-ku, otalarida kiyim rostdan. Rostdan otalarida o'ylamasdan. Bor, bor narsa. Mamutlar tellagan, qorayib-qorayjam. Mamut bittani suyoq deb qolsa ketdi shu nastroyna biz. Yo'q, haqiqatda shunaqa edi. Nu majburlashda ham gap bor. Ya'ni majburlashda gap bor-da, chunki biz ham hachab yoshligimizdan ham, masalan, maktabdan biz qatga qanaqa kiyinishni madaniyatini bari bizga o'qitiladi-da yoshlik misol uchun to'y hozir boshqacha kiyinish mumkin. Masalan, majlislarga, sabisedvaniyaga, ishlarga qanaqa shunaqa madaniyatni bari bizga ba'zi beradigan narsa bu bekordan bekor bu narsa, maktabda unaqa narsa yo'q. Sochi Amerikada unaqa narsa yo'q, to'g'rimi? Chunki Amerikada xolig anaqangiz bor, xolig joyingiz bor. Lekin bizda mashlaqa madaniyat bor va bu juda ham katta plus deb hisoblayman. Lekin hozir masalan maktab bolalar Instagram topadi, hozir publiklari bor, endi bitta bolaniki emas, qanaqadir smishno publik ochishgan bo'lishadi. Shularga obuna bo'lishni boshladim, kuzatishni boshladim. Lekin hammasini maktab formasi haqida yangilik chiqqanda, qo'yganda biz 9 oy avrasiz yashaymiz yozib qo'ygan endi chekar kostyumni qo'yib qo'ygan. Ular maqtaqlim vazirlik kimdir maket bilan chiqargan qanaqadir ana. Bilmayman bir. Mamdaqa turgan robot bo'lacha kiyim, ya'ni kiyimda jon yo'q o'xshaydi, odamlarda ham jon yo'q o'xshaydi. Ya'ni ular yozib qo'ygan kim bo'ldi. Bo'ldi, biz 9 oy avrasiz yuramiz yoki kuniga 5 soat avrasiz deydi. Lekin baribir mana shu formani o'zini bar qanaqa nimasi bor, tegida katta ma'nosi bor-da. Bitta Xitoyda men ishlagan dedim-ku. Bitta men har doim savol qiynardi-da. Shu anga prestijli shkola bo'lardi, davlat shkola, davlat shkolasida. Ko'rardim hammada, hamma o'quvchida sportivniy forma bo'lardi. Yashil yoki oq. Ha, Xitoyda ham men yashaganimni ko'rganman. Sportivka bo'ladi. Sportivka oq ko'yni emas, anaqa emas, sportivka deydi. O'quvchilar sportivka. Hammasi bir xil edi. Keyin men o'ylaganman, nimaga deb, men keyin so'raganimda, mani xo'jayinim bo'lsam aytib bergan. Bu yerda ikkita причина bor. Bu degani, bularni maktab ertalabdan va shanba, yakshanba kuni uyga ketadi degan bular. Shunaqa maktab bu degan. Shuning uchun ham aktivni polni aktiv bo'lgan shuning uchun bu oq ko'rin kiymaydi. Va ikkinchisi, nimaga uni uniformada xoliga kiyimli kiysa bo'ladi deysa, bu davlat maktabi, davlat maktabi. Davlat maktabida har xil stipendiyali oila bor. Kambag'al oila bor, srednyi bor, juda ham boylari, undan ham boylari bor. Чтобы yoshidan bolalar bir-birini ko'rib bir xil bo'lish uchun, bir xil ajralib qolmaslik uchun, ma'lum bilinmasligi uchun har doim biz bolalarni bir xil ko'rsatamiz. Bu tarbiya degani. Yaqinda Websterni olib ketayotgandim. Yaqin oldin yo'q edi, hozir qo'yib qo'yishdi. Maskotani qo'yib qo'yganda, keyin sport komandasini belgilari turibdi-da. O'shanda sezdim, o'sha menimcha modellarim chiqsa kerak, kuzgan jaketlari bo'ladi, nomi. Bomber. Bomberlari bo'ladi, o'shanaqa narsalar ham qolgan masalan davlatlarda ko'ramiz, tushunasanmi? Shunaqa. Kiyimidan universitetlar bir-biridan shunaqa qilib ajrashdi boshlaydi. No, bu balki iqtisodiy rivojlanish keyingi bosqichidadir, ya'ni rostdan odamlarda pul paydo bo'lishni boshlagandanmikan? Bu уже qarayman, men adashmasam Webster bu davlat universitet. Yo'q, xususiy, lekin men aytayotgan ular AQShdan kelgan-ku, prosto ularda shu madaniyat bu yoqqa ham kelyapti demoqchiman. Endi qarang, xususiy bo'yaptimi, bu xususiy deganda bu o'zi o'zingizni qanaqadir ham reglament qanaqa o'zingizni guideline, o'z forma bo'yicha guideline'ni bemalol o'zingiz qo'ya olasiz-da. Va albatta shunaqa qilinganda, xususiy bo'lganda, menimcha bu ham как бы marketing bitta yo'l-da, bu ham sochim bizar shkolamiz, o'shanda bomberlar bor. Va albatta biz yoshida yil hozirgan qilib kinoda ko'rayotganda mana bomber kurtkali. Bomber kurtkali o'z qanaqa bo'lib chiqqan, beysbollik komandadan bo'lib, komandani anaqalarni o'zini qanaqadir ham bildirish uchun banda bo'lib yurish uchun, qaysi universitetda bo'lish uchun, misol uchun sizni bomber shunaqa bomber kurtkasi turibdimi? Shunaqa bomber turibdi, to'xta, bu ana shkola, bu sportsmen yoki bu ana universitetda o'qiydi, va universitetda o'qimasa bu demak bir ham takoy bo'lsa kerak edi. Nimaga? Chunki universitet o'zi uchun gapirardi. Universitet bomber aytayotki, men shu universitetda o'qiysanmi degani bu. Misol uchun Oxfordda shunaqami, nima bo'libdi o'qisa shunaqa o'zini bomber kurtkasi bo'lardi. Bu degani bu znak TSA universi. Shuning uchun ham qilingan. Men Websterni menimcha bomberni ko'rganman. Bu to'g'risini aytsam juda ham yaxshi qadam, zo'r qadam, lekin qadam zo'r, lekin bomber yaxshi emasdi. To'g'risi. Chunki bomber qilinyaptimi, fishi sezonni
uchun qilishgandir balki qo'li oddiy edi. Mana qo'liga oddiy kot emas, ana kojini qo'ji qo'yish kerak va qalinroq anaqa qilib boshqacha material qilish kerak va qimmatlashib ketardi. Mana to'g universitet xususiy anaqa kim 3000 kamida kontrakt. Kim kontrakt. Shuna qilib men masalanga maslahat berardim, o'sha printerni qo'ygandan keyin har bitta studentni o'zini familiyasini qilib orqasiga yozdirib va o'zini qanaqa yoqqan raqamini qo'ydirsa, mana o'shanda podxod boshqacha bo'lardi va hamma uje kurtkani nizolik uchun, kerakli uchun va o'shanda foyda qilsa, ko'proq ham qilsa bo'lardi deb olardim. Bu community hosil qiladi-ku, Sadiya aka. Ha, ha. I aytgancha davlat rivojlanish shart emas, anu yosh bolalar, anaqa o'quvchilar sportivka kiyib yurish uchun uni shunchaki qaror qilib chiqarish kerak. Mana hozir qaror bor-ku, forma kiyib yurish kerak deb. Nima anaqa custom shim sotib olgan oila bemalol sportivkani uni o'rniga sotib olaveradi. Qizig'i bu shunchaki anu sovet davridan qolib ketgan custom shimni yurish kerak haligi. O'sha narsa qolib ketganda, galstuk, manstuk anaqa custom shim bu hurmat, bu prestij degan oq ko'ylakli inson bo'lish. Anu nima desam ekan, galstugingizda baland rasmi chizilgan bo'lsa ham bor, yo'q galstugi bor, 10 adad nima desam ekan, 10 xarosh ishlaydi, shunaqa bo'lgan, men anaqa bilanlar. Ha, bu stereotiplar shunchaki eski paytdan qolib ketgan va bu narsadan nahiroq tejash kerak. Eng qizig'i, biz universitetda 2-chi kurs montaj bor, yaxshi ham 2-chi kurs vaqti, bilmayman, universitet qaqsapal mehrim bor vaqtlar kiyimini tur izlagan yuridik universitet izlaganimda qiziqib umuman universitetga aloqasi bo'lmagan bitta saytdan bolalar o'zi yasab qilgan merch chiqqan universitet просто logo surilgan nimalari ham turibdi xudi o'sha bomberlar boshqalar qiziq universitetni o'zidan so'rasangiz nima kerak bor deydi biz aytamiz ну endi shu universitet vakilligimizni ko'rsatishimiz endi maqasam maqtamoqchi bo'lsa yo'q shunchaki aloqadorlik nimadir bo'lishini xohlaganmiz Bitta endi bu как бы bola o'zi uchun patriotizm uchun qilingan bu narsa. To'g'ri, zo'r shart qilingan, lekin просто o'sha universitetdagi odamlarga, to'g'ri, shu shaxslarga yoqmagan bo'lsa, просто bu shunaqa yo'lini prioritet ko'rmagan просто. Eskicha fikrlaydigan odamlar shunchaki. Lekin shunaqa fikr ma'no qilib как бы negativga yaqin fikrlagan odamlarni menimcha juda ham g'alat hisoblayman. Nimaga? Xususiy universitetdan shunaqa menga chiqqanmi deb aytmoqchiman-da, chunki Birkin 40,000, 30,000, 50,000 turadigan Hermes sumkalari bor. Birkin deyiladi o'sha model. Birkin model nomi ko'p to'g'rimi? Birkin bilan Kali. Ha. Atak Birkin narsa. Bu ham anu luks segmentda odamlar bir-biriga ta'sir qilishadi. Shu Birkinni kirib do'konga olish imkoniyati yo'q. Agar birinchi marta kelgan bo'lsak. Hermes va Loro Piana shunaqa manipulyatsiya qilishadiki, birinchi bo'lib qanaqadir mayda chuda narsalardan boshlab $10,000, $20,000 ketkizmasa odam, unga mana shu sumkalarni yoki Loro Piana'ni oyoq kiyimini olib chiqib berishmaydi. Shundoq ko'z oldi turgan bo'lsa ham, men yaqin Turkiyaga borganimizda do'kon o'ziga kirdim, qiziqish uchun oyoq kiyim turibdi. Ko'zim oldi, to'planib turibdi. Samir bo'lmi? Ha. To'planib turibdi. Shunaqa model, shunaqa razmer bormi? Yo, oyoq kiyimlarni o'zi qolmagan deydi menga. Ko'zim olib turibdi. Nagli shundoq ko'zingizga qarab, yo'q, bizda yo'q, qolmagan deydi. Bizda qolmagan. Спасибо, что пришли. Yo'q, qolmagan bizda. Ha. Anaqa shunaqa manipulyatsiya ketgan, hattoki mana shu brendlardan bitta adashmasam Loro Pianagami sutki berishgan odamlar mana shunaqa moliyaviy mahinatsiya qilishgani uchun, ya'ni odamlarni boy odamlarni ko'proq xarid qilib, keyin mana shu narsaga erishgani majbur qilishadi. Va hattoki qatadir reels ko'rganman, bitta qiz reels olgan, qanaq qilib shu Birkingacha yetib borganini. O'tdi, mana shuncha ming dollarga, mana shuncha ming dollarga olganman, narsa olganman. Hattoki konsultant bilan o'rtoq bo'lib olganman, konsultantni o'rtoq bo'lib uni obedga chaqirganman. O'rta bo'lganimdan keyin bir kuni nihoyat menga Birkin sumkasini olib chiqib bergan deydi. Men bu narsani tushunmayman, chunki bu influence. Bu influence da, bu shunaqangi sizni shunaqa narsa qilishadi, chunki bu sumka rostdan
bu rost, bu son, bu sumka rostdan shunaqangi qiyin darajada erishish uchun mana shunaqa narsani sadat qilishadi. Ha, ha, ha. No, buni lekin bir ikkita faktlar ham bor, to'g'ri, buni misol uchun qarang, bo keldingiz, 45 ming dollar, siz ha 45 ming dollar to'laysiz, 45 ming to'laganingizdan keyin bo'ldi, hop, jim turishadi. Sumka qaratsa, siz o'chirtga yozib qo'ydingiz, xudo xolasi shu 1.5 milliondan tayyor bo'ladisiz sumkangiz. Xuddi mashina sotib olishga o'xshaydi. Endi nega uni tushuntirishlik, tushuntirib berish kerak? Nega odamlar o'zi rozi bo'ladi bu narsaga? Nega odamlar shunaqa kamsitishlardan o'tishadi bu sumkani olish uchun yoki bu Lorupiyanani oyoq kiyimini olish uchun? Chunki olgandan keyin boshqa mana shu sxemani tushuntiradigan odamlar ko'radi-ku shu sumkani. O, bu sumkani olish uchun shuncha narsa qilgan, shuncha narsa, shuncha pul ketkizgan. Bu sumkani olishdan oldin deb bu sumkadan ko'ra endi ham ko'proq puliz borligini ko'rishadi va shu deb odamlar uni olishadi. Bitta narsa borda, bu berkin sumkangiz bormi? Bu degani sizni qanaqadir ham ne to'shda sizni puliz bor, balki xonalarsiz va qanaqadir ham o'zingiz qanaqadir ham pozitsiyani qo'yasiz. Vi kto-to tam не просто у кого, faqat siz puliz boy odam emassiz. Demak, siz qanaqadir jamiyat ichida kimdirsiz, sizda shu sumka bor. Ayollarda mana shu Birkin, Kylie yoki Chanel'dan flat degan sumkalar sizda mana shu bo'lsa, demak siz kimdir ham jamiyat ichida kimdirsiz. Xuddi shu narsa erkak kishilarda ham. Soatingiz siz uchun gapiradigan narsa. Rolex. Rolex okay, asosan Patek. Patek, misol uchun mana bu Jake mana qala, Richard mayda bu prosto plus ko'pligini. Uni sotuvsa bo'ladi u narsani, lekin bir xil Pateklar bor. Rolex dan Just Date degan narsalari bor. Ular уже просто так сотып алмайсыз, o'chirib turishingiz kerak. И прям buni tushunishingiz va buni bilishingizdan o'zi ham qanaqadir. Gapni bilishdan просто birinchi misol deylu, kim kecha bo'lsa Ferrari deylu, birinchi Ferrari sotib olishdan siz birinchi qisqib chiqishingiz kerak bo'lmi? Artist mana bo'lsa, uni kim u kim siz Ferrari tuning qila olmaysiz, tuning sizni olib qo'yishadi u mashinadan. Bu mana shunaqa narsada, bu ham kim kecha xuddi mana shunaqa narsa. Rolex dan o'chirib turasiz. Kiyimgichada ham Birkindan xuddi shunaqa narsa bu. Ha. Ya'ni odamlar aytishi mumkin, uyalmagan brendlar mana shunaqa qilishadi, insofsiz mana shunaqa narx qo'yishadi deyishi mumkin, lekin aslida bu odamlarning o'zi shu narsaga rozi bo'lishadi. Odamlarning o'zi boshqalarni oldida mana shunaqa statusga ega bo'lish uchun, o'zini ko'rsatish uchun shu narsaga rozi bo'lishadi va shu deb ular bemalol bu narsani eksploatatsiya qilishadi. Ama hozir aynan tashlagicha tanaffus qilganmiz ekan, hozir mana bu suhbatdan birdan sonra bir yangi tushunib qoldim. Ya'ni biz masalan ko'pincha kiyim, oyoq kiyimlar, tash ko'rinish haqida gaplashdik, lekin akaning ismlari nima edi? Abror aka. Abror aka masalan zo'r ulab ketdilar. Ya'ni shu kiyim haqidagi suhbatdan boshqa bir muammolar, masalan siz mentalitet masalasini eslab o'tdingiz. Sadina aytgan o'sha oq ko'ylak ni hamma har xil kiyish haqidagi gapni ham bizdagi jamiyatdan masalan qatlamlar va o'sha hayot haqida ham bir qanaqadir hikoya berish mumkinligida, ya'ni masalan biz san'atda ham umuman universitetlarning tadqiqotlarida ham bor-da, masalan bir dunyo pul ajratiladi, grant oladi odamlar, stipendiya oladi, tam 7 million boshqa, lekin ularni masalan tadqiqotlari qiladigan ishlari umuman bu haqida emas. Ya'ni boshqa jamiyatlar ko'rsangiz, masalan qanaqadir tadqiqotlar ortidan odamlar haqida xulosa yasab, yechimlar izlash harakat qiladi. Masalan biz hozir kiyim haqida gaplashamiz, biz ko'pincha muammolarni chiqarib beramiz, chunki biz vazifamiz emas yechim berish. Biz shuni ko'rayotganimizni aytamizda. Ya'ni sizlar mana bu narsani tushuntirish asosida qanaqadir hozirgi davrda materializmni bir og'ir ko'rinishlari ham desak bo'ladi. Ya'ni shunaqa, nima deydi, o'zini yerga urishga chidash, qanaqadir statusga erishishga intilish, qanaqadir buyum orqali suhbat shu narsaga qarab ketayotgan ancha meni xursand qildi. Masalan, anchadan beri bunaqa Malik aka bunaqa sel xarakterli suhbatda qatnashmagandim. To'g'ri, mana shu imni mana shu aytgan gapingiz, birinchi rahmat. Imni mana shu aytgan gapingiz, mana shu bitta narsa aytib ketmoqchimanda, odamlar mana shu statusga qilib, kiyim kechadan o'zini odam ko'rsatishini jamiyatda. Bizda mana shu bitta narsa bor-da. Har doim shu gap gapirib kelardim, misol uchun hozirga aytmoqchiman. Va men ko'pincha jahlim chiqadigan narsa, bizani O'zbekistondagi, umuman O'zbekistondagi, Toshkentdagi o'zimizni qanday fashion bloggerlarimiz bor-da, maslahat beradigan, masalan beradigan va ular ham xuddi shu narsani gapirib chiqishadi. Erkak kishilarga o'zimizni erkak kishi yoki kishi adashmasam bilmadim, qanaqa nima aytgan, 30 yoshdan keyin har xil anaqa printlar va o'zini qanaqa rangli anaqalar, men rasmli anaqa narsalar kiyish maslahat, men taqiqlamayman, maslahat berilmaydi degan anaqa berilganda bu. Yarashmaydi. Shunaqa maslahat va kiymasiga maslahat beriladi degan. Nimaga? Chunki jamiyatni qanaqadan o'zingiz qanaqadan
pastroq ko'rinadimi-keyin o'zi statusini o'zi jiddiy olishmaydi deyshadi. Shunaqa narsada birinchidan bu IVA eng kulgili narsasi. Men bu narsa bitta fresh blogerda ko'rganim, buni 3 tasini ko'rdim va uchalasi ham bir-biridan ko'chirgan. Birinchidan aytmoqchiman, birinchidan o'zingizlar kontent qilinglar, o'zingizlarni mening bo'lsin. Ikkinchidan bunaqa noto'g'ri maslahatlarni eshitmanglar. Maslahat keltirib beraman. Birinchidan bu blogerlar noto'g'ri maslahat berishni qanaqa isbotlasa bo'ladi. Birinchidan bu neprofessional. Nimaga? Chunki bu stil haqida gapirayotgani birinchidan shunaqa jamiyatdi-yu va o'zining statusini o'ylab kiyinishmaysiz. Odam kiyinishi madaniyati va vashi umuman kiyinish xohlagani hech sizni o'z ichki dunyoyingizdan bo'lib kelib chiqadi. Va sizni nastroyeniyangizdan, sizni qanaqa kayfiyatingiz borligidan kelib chiqadigan narsa bu. Siz butun dunyo uchun kiyinishingiz mumkin, chiroyli kiyinishingiz mumkin, to'g'ri, boshqa odamlar uchun. Lekin siz o'zingizni yoshingizda mana shunaqa blogerlar maslahat berayotganiga siz 30 yoshdan keyin unaqa narsa kiyish mumkin emas deb bu bo'lmagan gap. Spot kerakmi? Xo'p, 40 yoshli, 50 yoshli millionerlar haqida gapiringlar unda. Aktyorlar haqida gapiringlar, Al Pacino haqida gapiringlar, Down mladshiy haqida gapiringlar, xolos Down mladshiy. Ya sizlar xardosh qilib chaqiraman. Down mladshiy. Ular xolos kasishim kerak, xolos rasmiy narsa kiyishadi. Bu sizning nastroyingizga bog'liq bu narsa bu. Baxt odam kiyingan paytida kiyinish usulidan baxtli bo'lsa bo'ldi. Xuddi shu narsa. Prosta aytmoqchimanki, mana jamiyatdan unaqa maslahat berilmaydi. Bu birinchidan bloger o'zining neprofessional darajadagi ko'rsatib yotgan narsa. Buni odam chiqib anaqa bermaydi. Sizda har xil nastroyingiz bor. To'g'ri, 30 yoshdan keyin odam erkak kishiga kostyum shim, bo'yli skromni anatomiy narsa ko'proq yarashishi mumkin. To'g'ri. Lekin bu degani boshqa narsa, bunaqa print narsa kiyish mumkin emas. Kechirib qo'yasiz, odam har xil narsa, odam har xil mumkin emas degani emas. Bu mumkin emas, bu odam har xil narsada bo'ladi. Bir kun bunaqa kiyingiz keladi, bunaqa kiyingiz keladi. Masalan, Fransiya yoki bosh vazir yoki qanaqadir bitta yuqori amaldori nimada yurgandi? Vitality degan to'rt alaf qilgan bo'lsa, KS komandada, prosta KS komandani futbolkasini o'shani muxlis ekan, kiyib aylanib yurgan ko'chada. Masalan, bunaqa odamlar men ko'p ko'rdim, aynan aytishaptiki, masalan futbol komandalariga odamlar oddiy qabul qiladi. Keyin sportlayman, men ham jiddiy emas harakat qilaman, lekin o'rtoqlarim Yevropaga borishganda ko'rishayotgan narsasi kiber sport organizatsiyalari futbolkalarini kiyib yuribdi. Har xil yoshdagi odamlar. Jinsi ham ayol, erkak, yoshi qariyu, prosta o'zini pozitsiyasini aytgan ichki olamini ko'rsatish uchun mana shu organizatsiyani qo'llab-quvvatlayman degan ma'noda. Xuddi shu narsani men aytmoqchimanki, chunki har bitta o'zimizni 30 yoshli haligida boshlaydi, o'zingizni yoshingizda qanaqa odam yosh bilingiz bor ichingizdagi degan. O'sha narsani misol uchun qaraqadam yoshlikda muzikada qaraqadar bandini yoqtirgan bo'lishi mumkin, Metallica bo'lishi mumkin, ACDC bo'lishi mumkin, men aytayotgandek kiber sportda qaraqadar fanati bo'lishi mumkin, moshinaniki bo'lishi mumkin, Ferrari'ni, Porsche har xil logotiplarni bo'lishi mumkin-da. I bu normal holat, bu 30 yoshdan keyin bunaqa kiyish mumkin masala berilmaydi degan narsa, bu umuman glavni to'g'ri stilizovatsiya qilish kerak. Jamiyatga moslashish emas, vaqtli bo'lishini tanlash kerak. Mana shu narsa, bitta narsani belgilab ketish kerak. Odamlar kiyinish uslubi 3 xilga bo'linsa kerak. Masalan, ba'zi odamlar bor shunaqa kiyinadiki, jamiyatga to'g'ri kelsin deb. Ya'ni masalan, ishxonaga borganimda menga gap tegmasin yoki masalan qanaqadir kiyinganimda menga o'qrayib qarashmasin, ajralmasdan yuraydi deb atiklabdan shunaqa oddiy ko'rinmaydigan usulda kiyinadigan odamlar bor. Ikkinchisi, masalan, aynan o'zini ko'rsatgan harakat qilib, ya'ni masalan o'sha logomaniya bilan kasal odamlar aynan men mana shunaqaman, odamlar bilsin degan maqsadda kiyinadigan odamlar bor va uchinchisi, ular yaxshi kiyinsa ham, zo'r kiyinsa ham, ajralib turib kiyinadigan bo'lsa ham yoki qaytanga bilinmaydigan usulda kiyinsa ham, ular u odamlar o'zini ichki holatiga qarab kiyinadigan odamlar. Masalan, yashaydigan uyilarni ichki tasvirini, ichki anaqa ko'rinishini, mebelni, mamnaqasini tanlaysizlar, svechkalar qo'yib qo'yasizlar yoki masalan qaqadir anaqa rasm osib qo'yasizlar. Bu narsalarni mehmonlar uchun emas, o'zingiz uchun qilasizlar-ku, komfortda o'tirish uchun. Bu sizning ichki dunyoyingiz.
Sizga komfort desiz. Hech kim ko'rmaydi u narsani. Siz o'tirasiz, spalniyingizda, yotoqxonangizda o'zingiz o'tirasiz, lekin o'zingizga yoqqan usulda shunaqa narsalarni qo'yib chiqasizki, o'zingizni komfort holatda his qilasizlar. Siz kolleksiyonni o'yinchoq qo'yishingiz mumkin. Birinchi videolarda shu narsalarni ko'rdim, hayron qoldim dash. Ha, ba'zi bir odamlar yaxshi kiyinadigan odamlar yoki ko'rinmaydigan usulda kiyinadigan odamlar ham shunaqa kiyinadiki, shunchaki ular o'zi xotirjam bo'lish uchun. Bu mana shu narsa-da. Да, кстати, кин Малик ака бир мен аптро ликизи көзүм түштү. Айна оша Kanye West'на машхур бүйөл чыкты, өткөлү чыктымы? Кийимими? Аяк кийим, аяк кийим. Аяк кийимин носки окшойт. Да, да, худо шу нуманы китир көчөдө носки менен жүрүп адамдарга такой реакция болсуз. Бу биринчи эксперимент, бу кинсе да, мына алын Adidas коробкасын кийип чыкканмы? Бу социалдык эксперимент, бу ошо адамдар мисалы биз мода болуптымы? Кани мен ошо адамдар реакциясын кылып o'zim chiqib, o'zim qilib odam rostdan bu ko'plar o'ylaydiki, anaqa bu, anaqa qilingan bu, reaksiyani qilingan. Yo'q, bu rostdan biz olamiz. O'shanda ham esda bu Abror aka ishlarida bu, o'shanda temperatura 38 o'tdi, lekin biz keyin texnika bu anaqa qilolmaslik uchun bugun olish kerak bo'lgan, turib olib olganmiz. Spetsialni nima qilamiz? Bu odamlarga ko'rsatish uchun mana bu soch krasovka chiqdi-da. Mayli sal krinjovroqmi, bularni kulgilimi, mana shuni qilib, qani bizani odamlar qanaqa reaksiya beradi deb shu kiyib chiqamiz. Odamlar rosa qilib, mana satvesini biz ana misol mikrofon qo'yib qo'yamiz, odamlar nima qilish uchun yuraman shu xalq reaksiya bo'lishi. Nimaga bu? Chunki odamlarni qanaqa primat qiladi. Qanaqa qabul qilishi. Qabul qanaqa qilishi. Shunchidan mana shunaqa qilib tsatsafob roman-da. Borib shunaqa qilib eksperiment qilamiz. Shu mana shu rolik ortidan savol, masalan, men Mirjor bilan endi anu ishga kelgan vaqti Mirjor bilan o'sha prodyuserimiz gaplashib boshlaganimda Kanye West da bir rolik ko'rib o'tirganda, "Почему Kanye West гений не только музыки" degan video bor edi. O'tir menga aytib berishni boshladi. Kanye musiqadan kattaroq, u modani ham geniysi deb qoldi. Men bitta shunaqadir dedim. Chunki qo'shiqni eshitiraman, aytganda qo'shiqiga gap yo'q, no qanaqa qilib rapper, muzikant butun bir industriyaga ta'sir qiladi deb aytish mumkin. Masalan, Kanye West aynan qanaqasiga? Nima uchun shunaqa hisoblashadi? Qarang, muzika bo'yicha bu juda ham geniy, как prodyuser juda ham geniy-da bu. Haqiqatda katta ham influensiyani qiladigan. Muzikaga nimaga qanaqa to'yslik, qanaqa qilib modaga va endi fashion industriyaga qanaqa qilib vliyaniya qilgan? Bilasizmi nimaga? O'zi moda trendi qayerdan chiqib keladi? Yoki kinodan chiqadi, yoki muzikadan chiqadi? Hozirgi baygi shimli anaqali hozirga boshda oldi gapirdik, qanaqa qilib chiqqan muzika vliyaniya chiqqan, hip kulturadan, subkulturadan chiqqan. И subkulturada siz katta vliyaniyangiz bormi? Sizni hamma follow qilyaptimi? Qanaqadir ham narsa chiqazyapsizmi? Qanaqadir narsa chiqazyapsizmi? Bo'l, shunaqa siz fanatsiz bo'l, hamma oladi bu narsani. И u boshida chiqazayotganda o'sha narsani limitirovka qilgan, не всем доступно qilib qo'ygan. Nike bilan emas, Adidas yashagan yangi Yeezy chiqazgan paytda Calabasa season degani bor, Yeezy season brandisi bor, 350Z chiqqanlari bor-da, o'shani qanaqa qilib xitoylarga kopiya qilib tashlashgan o'rni narsa esladimmi? Toshkentda ham yurardi. Aha, pasuchi u juda limitirovin edi. Shunaqa marketing qilgan, yonidagi odamlar kuchli marketer, kuchli dizaynerlar bo'lganda, shunaqa vliyat qilgan. Shunaqa vliyat kuchingiz bormi? Qo'rgan. Но hozirgi paytga kelib, hozir sportni ketyapti. Kanye West geni или всё-таки он больной? А он больной. А ё, кулгили бўлиши мумкин, а он больной, у касал ростдан. Шизику ростдан касал. Ё, бор, бор, бор. Бо у ростдан касал, у Ман микрофон ман битта маълум. Ана xullas u ostan kasalligi bor и bitta narsasi bor. Bilasizmi nimaga har doim qanaqadir cringe boshqaruvchi cringe ideya bersa ham zo'r bo'lib chiqaveradi. Kanye West on как maktabda ana qanaqadir problemli bola bo'ladi-yu. Qanaqadir problema qiladi-da, nimadir nereali problema qiladi-da, o'sha narsadan kirib chaqirishadi maktab direktori oldiga gaplashish uchun. И o'sha odam har doim maktab direktori chaqirilgan uchun problema qo'rgan uchun har doim vnimaniyada Kanye. E'tibor ostida. Va u har doim mashina hamma bilan urushadi, hamma bilan qilib. Qanaqadir ham awardsda kimdir ham anaqa bersa, mana mashin oldi desam, u keladi, yo'q, bu olmadi, men bo'lish kerak edi. TikTok. Deyishi mumkin, lekin mana shunaqa bad boy, deyish har doim influence bo'lgan uchun, har doim vnima uchun, har doim uni menga narsani qilishadi. Bu samouverenность bu. Xo'p, ya'ni uni masalan o'sha chiqargan krossovkalardan boshlang, qanaqa o'zi masalan nimani o'zgartirgan u modada? Bu birinchidan muzikani boshlagan, kelgan, merch chiqazgan.
merchi dada ko'rsak meni qimmatlashib ketganki, mana misol uchun bizda merch bo'lsa, qanaqa oddiy merch aytaylik, misol uchun Kezgo'ni oddiy narsa aytaylik, misol uchun aytlar, xo'p, lekin ular merchlar $20, $30, lekin $100 unaqa oshmaydi-da u futbolka merchda, u brend emas. U brend Kanye West'ga $20-$30 bo'lib turib, birinchi merch nima edi? Calabas Season, I feel like a Pablo degani bo'lardi. Shundan keyin sottirib, sot bo'lgandan keyin perekupchilar $30 sotib olib, ketdi, u futbolka $200 ketgan. Bu marketing hod bo'lgan. I krossovka Adidasmi, Yeezy Season'mi ketdi. Yeezy Season chiqardi brand. Yeezy Season'ni u nimasidan kuchlidi? U Adnatoni hech kimga o'xshamasdi, o'zidagi kichkin fanatlar kengis kelardi va juda ham qiyin edi uni topish. Недоступный их поэдизма, человек хочет этого. O'sha Birkinga o'xshagan narsa. Shunaqa anaqa o'tdi, uni oldida faqat Gain and Kanye West Gain, to'g'ri? Но uni qurug'ini oldida uni komandasi qanaqa odam o'tiribdi o'tdi. Tushunmasmi? U qanaqa как правильно он психологдан qilib shunga hamma vinimani qilib berishi o'zi mumkin qila oladi. Lekin uni как правильно использовать o'tdi bitta o'zi o'tirmaydi, kechirib qo'yadi. Shunchidan hamma vinimani unda nimaga? Chunki har doim qanaqadir problema yoki qanaqadir gapirib qo'ydi. Yaqinda qanaqadir bitta gap gapirib qo'ydi. Endi gap gapirib qo'ydi. Evreylar va natsist va Gitler haqida gapirib qo'ydi. Noto'g'ri. O'shandan keyin bu how much does earth costs? O'shandan keyin даже ki ayoli ham, xotini ham hammasi bora chaqasini olib ham undan yuz o'girdi. Hozir bitta o'zi yuribdi. O'ylayotki, uzr deng anaqa degani, men evreylar men anaqa emas, lekin menda mamlan xudo deb shunaqa qilib o'zini yuzib yoqib qo'ygan. Keyin xuddi shu vaqtda bir oy o'tib satgan konfliktlardan keyin Super Bowlda ani rolikini chiqarib, просто mashinada olingan, hozir do'konimga kirib, ani Easy Comga kirib, narsa sotib olishni xohlayman. Просто такой. Ko'rmading Super Bowlda reklamasini? Super Bowl yo'q ko'rganman. Короче, Super Bowlda hamma kompaniyalar reklamasini chiqarishdan oldin bu reklamaga juda ham katta production kuchini tashab, juda ham katta byudjet tashab, zo'r reklamalarni olib, anaqa superstarlar bilan, ani Elijah Woodlarni chaqirishadi, xullas kino yulduzlarni chaqirib, reklamalar olishadi, lekin o'shalarning orasida Kanye West ham reklamasi bordi, uning reklamasi qanaqa edi? Mashinada o'tiribdi, oldi kameraga, qorong'ida, просто anaqa, mundo gapiryapti-da oldi kameraga. Atrofida QR kod yuribdi. Anaqa xullas, men QR kodni skaner qilinglar, merchimi prodajasi boshlandi. Ham $20 boshlanadi. Dedi, "Vsyo, bo'ldi, shu bilan tugadi." Chunki mashinada o'tiribdi, stories. Bilasan, bilasan, почему так делаю, nima unaqa qilgan? Chunki o'zi bundan olib reklamani nerealni qilib olganda, просто сделал только другой подход. Bu mana mashi daho иногда быть простым это то же самое как быть гением. Daho qarori desa bo'ladi, chunki rostdan ham hamma harakat qilib yotgan joyda anaqa berib qo'yish kerak bo'lmasa, bu ham emas, bu ajralib turadigan narsa rostdan ham. Ham byudjeti ham yo'q edi, o'sha hammasini olib qo'yishgan, Adidas'dan kontrakt ham qilingandi. Keyingi ahmoqli ishini bilasizmi, nima qildi? Klip chiqazgandan keyin Donna qiz bo'yotganda Adidas'dan urushib ketdi-yu. Adidas rus tilida иди нахуй yozilgan. Merch rus tilida, когда Америка Россияда в конфликт кирип, ана кирип холодная война кетганда, то есть бир-бирига ана қойиб немеди, Россияда ана бор. Запрет нима дараф ҳақи бор бир-бирига. McDonald's yopilib ketdi. Sanksiyalar. Sanksiyalar bo'lsa paytda kanimasa rus tilida shriftida merch yozildi. Xullas provokatsiya, ajralib turish va hokazo strategiyalarda kanimasa rostdan ham o'zinikini tiqib tashlaydi har doim. Hyperway problema ketayotganda bu hyperwayga aralashmasdan bu o'zi qanaqadir problema chiqazadi. И она мерч темасын айтып отырды. Канивес мерч алып отырғанда менде прям сұрақ бар еді, ани. Сан бізді жүдә көп ұрынышта көргенмін, мерч шығарып сатушыға. Lekin bizda bilmayman, merchlar uchmaydiganda, ya'ni nima xarizma, nima deydi, obrechённо провал deydi-ku. Unaqa ko'pirni shomadingiz-ku. Hali unaqa katta ta'sirga ega qanaqadir stilga aralashgan qanaqadir inson paydo bo'lmagan, chunki merchni chiqargan. Ya'ni masalan, Kanye West nega merch yeb ketadi? Uni influensi juda ham kattada. Bizda ham masalan influensi juda ham katta odam ajralib turadigan qanaqadir merch chiqarsa, u ham alohida mavzu bo'lib ketadi. Mana misol. Bizda demak hali ko'lam kichkina. Yo'q, mana misol uchun qaraydim, to'g'ri to'tdi. Bizani eng bitta kelin xos bitta bloger talaydi, o'zimizdan o'zbekistonlik eng zo'r, krutoy bitta, eng
Ham prem eng kattalardan bittasi kim? Eng katta? Ну, ну, топовыйлардан биттасини танлайлу. Давайте. Jamshidxon. Jamshidxon. Ziyoxonov. Ziyoxonov. Ты специально его брал? Yo, rostdan uni influence qotdi rostdan. Men Jamshidxon ekanmi endi men bo'pti. Dilo. Oldingi seti Jamshidxon emas, mana qarang, Jamshidxon anaqa chiqdi. Jamshidxondan chiqasmi-yu, subyektiv oldin bo'lganlar, to'g'rimi? Xo'p. Jamshid degan subyektiv bo'lganda, subyektiv mer chiqazdi. Hammamiz bilamiz subyektivni, Jamshidxonning hammasi komandalarga bilamiz, Abdurajonda, Bekmirza hammani bilamiz, mer chiqazishdi ular. Xo'p, ularni kim ko'radi? Videoligini. Yoshlar? Yo, kim O'zbekiston ko'radi? O'zbekistonda. Rossiya, Amerika ko'radimi? Yo'q. Xo'p, merch qazilyaptimi? Merch kimlar oladi? O'zbeklar. Ularni ko'radigan odamlar oladi. Ya'ni qo'l kichkina. Qo'l kichkina. I shuning uchun bizani mana shu merchda как underground brand deylar, underground, то есть underground bo'lib qolib ketdi. Qop ketyapti. Pока человек не выйдет за границу, то есть, может, ingliz tilida gapirish kerak, xullas. Ha. Tanilgandan keyin merch influence hali unda qotdingiz. Lekin anaqa bitta kulgili voqea aytib beraman. Men o'sha Kanye West Super Bowl bo'tgan paytda reklamasi chiqqan paytda, Joker degan o'rtog'imiz bilan o'tiruvdik. Shu narsani ko'rib qolganmiz, Super Bowl reklamasini ko'rib qolganmiz-da. Voy, merchini $20 sotyaptimi deb hayron bo'lganmiz, chunki mana Easy va boshqa merchlari sifatli narsa edi. $20 sifatli narsa sotyaptimi deb qanaqan kiramiz, hozir olib tashaymiz deb ras kirganmiz-da. Anaqa landing saytini ko'ryapmiz, endi o'sha Kanye West merchlarini ko'ryapmiz, $20 merchlarini ko'ryapmiz, kulib tashyapmiz. Bu juda ham anaqa musor zasotdi deb rosta haliga pomjli ketgan narsa deb. Eh, eng kulgilisi shunchidan ham mana o'shatdan naskiga o'xshagan narsani olib, men bir xil odamlarga bordim, yoshni oldiga, qarar Kanye Westki mana shu chiqadi ko'rsatdim, odam ishonmoqtdi. Ha, ha, ha. Odam yo'q, rostamiz, ha, deyapti, bir xil tushunmoqtdi, shu kulayotganligi, lekin bir xil rostdan azob berdi, zo'r ekan, men ko'rdim, bir donlin deyapti. Sovasu. Ya'ni o'sha narsa ba'zi odamlar aynan brand uchun, aynan jamiyatda ajralib turish uchun kiyim tanlaydi. Ba'zilar o'zini komfort uchun, o'zini baxti uchun, ba'zilar umuman ajralmaslik uchun tanlaydi. Va mana qaysidir o'ziga aslida yoqmaydi, mana mana stakan. Masalan, menga yoqmasa shu va bu aslida Versace stakan deysa ham, baribir yoqmayapti deyman. Ishlatmaysiz-da baribir. Ishlatmayman baribir deyman. Lekin ba'zi odamlar bor, ular shu influence tegida va masalan, Balenciaga'ning bitta anaqa brasleti bor. Haligi bulavka bor-ku. Anaqa Nina. Nina. O'sha Ninaldan yasalganmi? Bir balo esimda yo'q, aniq ko'rinishi esimda yo'q. Bitta anaqa reels ko'rdim, qaysidir Xitoy qiziga olib kelib beryapti-da, o'zi yasagan, anaqa yigiti o'zi yasagan, mana shu brasletni olib kelib beryapti-da, u qizim doq qarayapti, otaryapti. Keyin aslida Balenciaga'da mana shunaqa braslet borligini ko'rsatyapti va u braslet $300 turishini ko'rsatyapti-da, voy deydi-da, oladi-da, kiyib oladi. Bu просто логотип bo'lgan uchun, mana shunaqa narsa odamlarda. И tushunarli, javob olamni deb yo'q go'shtdan boshqa savol o'tadigan bo'lsak, masalan, TED degan tushuncha, ya'ni didni o'zi bizda shakllantirish mumkinmi yo'q, buni просто tug'ilish kerakmi? Yo'q, shakllantirish mumkin. Shakllantirish mumkin. To'g'ri, talant bo'lganda shakllantirayotganingiz ko'proq sizga osonroq bo'lishi mumkin, sizga ko'proq tezroq bo'lishi mumkin, lekin bitta narsa borda, s talantim daleko не уедешь degan narsa. Bu rostdan gapda bu. Oldin talant qanaqadir ham bo'lib yordam, juda ham katta yordam berganda, hozirgi hard workerlar ham borda. Talanti bo'lmasa ham bor, talanti bor, ancha ko'p oshib ketgan va bu narsalar juda ham chuqur tushunadigan. Bu ham bitta stil anaqa fuk anaqa deb gapirmay, fashion desa gapirmay, hammada gapirmay, hamma sferada gapirmay. Talantingiz yo'mi bo'ladi, bu degani просто siz ikki barobar ko'proq ishlashingiz kerak, lekin talantingiz bor deb, lekin yo'q. Talantingiz bo'lmasa, fikringiz bo'lmasa ham bormi, rivojlantirsa bo'ladi narsa. Ya'ni shunchaki yetarlicha vaqt, kuch, resurslar, nasmotrinnis, ya'ni ko'proq mana shu to'g'ri kiyinish kontentni iste'mol qilish kerak. Yaxshi kiyinadigan odamlarni ko'proq ko'rish kerak. Ko'proq yaxshi bilan yomonning farqini ko'rib turish kerak odam va qancha ko'p shu narsani ko'rsa, sekin-sekin shakllanishni boshlaydi. Baribir boshda o'ylashingiz mumkin, qiyin bo'ladi, ko'p bo'lishi mumkin. Yo, agar sizga bu sfera rostdan juda ham yoqsa, bilmay ketadi, juda ham qiziq. Xullas.
bu narsani bemalol o'rganib, ana qilsa o'zlar rivojlanib qoladi. Talant bilan ko'p joyga bormaysiz. Tom Safonov. Zo'r. Men mazza qildim. Men mazza qildim. Rahmat. Podkastdan Malik kelgan uchun katta rahmat. Arzimaydi, rahmat katta uchun. Boshqacha podkast bo'ldi umuman. Men oldin qanaqa bo'lgan? Oldin yo'q, biz olimlarni chaqiramiz, ular bizga ilmiy narsani tushuntirib berishadi. Yo'q, qara, bizda mana bunaqa Sigma podkastki, masalan, fizik keladilar-da, yoki biolog keladilar-da, i o'zlarini mavzularini tushuntirib beradilar-da, biz ha, shunaqami, shunaqami deb o'tiramiz. O'zimizni fikrimizni qo'shishimiz qiyin bo'ladi. A, bo'tdi, bemalol hamma bir-biriga fikr qo'shib, fikr almashib o'tirdi-da, o'shanga boshqacha bo'ldi o'man. Yo'q, конечно, bu o'z podkast o'zi smisli shunaqa-yu. Ha, ha, ha. Ko'pincha masalan, olim kelib qolsa, darajamiz yetmay qoladi-da, masalan, ularga nimadir degani yoki masalan, fikrlariga darajalarga yana bor sizlarga. Sa. Yo'q, Abdush rahmat chaqirgani uchun mazza qildim mana gaplashib, to'g'risi vaqtingiz uchun rahmat. Qani bugun kech qoldi, kстати. Ha, Malik ham kech qoldi. Bu mana kiyim otib, nimadir ham qilanadi, yaxshi kiyim olaman deb. Qarasam, naqrasi. Hayotimdagi eng qulay krossovka bu, gapiraman, butun oilamga olib berdim. Eng qulay krossovkani bar 2 soat o'tiraman deb kiyib keldilar. Men krossovkada kech qolganim yo'q. Hali. Ano, Bayvik deb kech qoldim. Boshda aytib berdim-ku. Lekin qizlarsa bo'ldi lekin. Ha. Normal. Shanga Malik, rahmat kattakon. Kayf. Спасибо. Rahmat. Rahmat kattakon.